Kinalga odam bo'lsa bor-ku. Bitta. 3000 ham demayman. Ah, hayrat. Borib qolar ekan o'shanga. 2800 ham demayman. Aka, lekin gapga javob berish bor. Aka, biz bilasiz-ku, bitta gapiramiz. Xo'p. Jahlim chiqsa 2000 bilan ham berib yuboraman. Ey, yashang, besh qilsang ekan. Aka, mana endi bu yog'iga hazillashsinlar endi. Aka, qarab bitta ayting. Javob. Bo'ldi. Zubdayo degani. Ko'raylik-chi, bir portlating-chi. Nima qo'ysak bo'ladi? Nima qilsak bo'ladi? Ayting mana. Birinchi o'rin, birinchi olgan insonga bitta kir mashina qo'yib yuboring, aka. Shungami? 8-martga sovg'a. 8-martga sovg'a bo'lsin. O'zi mashina minadi. Ha, ayoliga bitta kiruvdi. 2600 ham emas. 2500 dollar bilan qilib beraman. Mitti 2600 yozgansiz lekin. 2500 bilan qilib beraman. 2.5 Yaqinroq. 13700 ham demayman. Ana, kulminatsiya nuqta ketyapti, voyda. 13600 ham demaysiz. Bitta. Ha, mana shu yerini olsinlar, bitta mazza qilsinlar. Haqiqiy avtokreditchilar. O'zgalarning videosini. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz do'stlar. Mana bugun 4-mart, 8-mart ham yaqinlashib kelmoqda. Xotin-qizlar bayrami bilan keladigan bayram bilan tabriklaymiz. Bayram bilan tabriklaymiz ha. Bu videomiz juda ham ajoyib. Aha. Zo'r bo'ladi ha. Inshaalloh, Xudo xohlasa niyat qilyapmiz. O'zi chaqirishda maqsadim shu-ku. Shunday. Albatta. To'ppa to'g'ri. Barchaga assalomu alaykum. Biz ham salomlashib qo'yaylik. Konechno, birta. Bo'lmasa siz salomlashing. Yo'q, siz. Sizdan. Yo'q, men salomlashdim-ku. Endi sizdan. Xo'p, videomiz kulgili ham bo'ladi, bir jo'ski savollar ham bo'ladi. Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Litr Auto City'damiz. Biz video unaqa bunaqa demaymiz, xudo xolasa. Bonus qo'shimcha mana ko'rib turibsizlar, mana bunaqa monitor, mana bunga o'xshagan pullik, benzin bunaqa narsalar qo'shib berilyapti. Xudo xohlasa, i kommentariyaga ham yozib qo'yinglar, bonusmi yoki pulidan o'tib beramizmi? Shular haqida ham yozib qo'ysangiz juda ham yaxshi bo'ladi. Bugun juda jo'shki videolar bo'ladi i juda nima desam bo'ladi, qiziqarli bo'ladi. Videoda o'tkazmasdan ko'ramiz, like bosib, podishka qilib tursalaring bo'ldi. Videolarimiz boshlaymiz. Marhamat aka. Aka, juda ham nima hayajondamanda. İki taraftan soruyapsizlar. İki taraftan. İkita endi ekanlaringa qana qilib javob beraman. Yo, iki taraftan keladi-da endi udan. Qilamisa aka, mayli. Biz o'ylamay, mashq xalqni sevadigan, men har doim aytaman. Hozir aka bahor, ilguzuman xalq. Hech kimda pul yo'q, pashti qochgan yo'q-da aka. Shuning uchun demoqchi bo'lgan narxlarni iloji bo'yicha minimal tarzda foyda qilmasangiz-a aka. Obunachilarga mo'shtli bayramona kayfiyati qilib bersangiz zo'r. 8-martga deyapti-da ko'proq. Bitta zo'r so'zni nima qilib oldim, o'zimga shior qilib oldim. Xalq mazza qilsin. Konechno, aka. Xalq yurtdoshlar mazza qilsin. Prosta mazza qilsin. Bugun videomizni portlatamiz. Xalq mazza qilsin, qolgani kopeyka deydi-ku. Shunday. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin-da. Shu. 2500, 3000, 3500, 4000, 1500lar bilan mashinalar chiqaramiz. Raspradaja e'lon qilaman. iPhone puliga bo'lib ketgan bo'lmasa. Raspradaja e'lon qilaman. Gap yo'q lekin. Qo'ydingiz o'm Rahmon aka. Aka, bilasiz-ku, aytdim-ku. Aka. Gapga. Sentga tushirib tashlaymiz mashinalarni. Bugun bo'ladi shu narsa. Bizlar 4 oy oldin, 3 oy oldin chiqarib yurgan videolarni odamlar endi chiqarib yuribdi. 8 dollar, 7 dollar, 6 dollar deb turib. Vog'li chiqqan deng bular. Ha, bizlar 4 oy, 3 oy oldin chiqarganmiz o 8 dollarni. Yolg'onmi aka? To'g'rimi? 4 oy oldin chiqarganmiz monzalarni 13 dollardan, 12 dollardan deb, gentralarni 11 dollar, 12 dollar deb turib, kobaltlarni 8 dollar, 9 dollardan deb 4 oy oldin chiqargandik. Mayli, endi do'stlarimiz endi chiqarib boshlashdi. Ha, mayli. Bugun boshqa narsa bo'ladi. Bugun yana ham yangilik bo'ladi yurtdoshlar uchun. Prosta mashinalarni abzoridan boshlaymiz-da, ba'zi narsalarni tushuntirib, chatki qilib o'tib ketamiz. Nima dedingiz? Yana bitta savol berib ketdim. Mana shu narsada hozir dollarli 12 ta bo'layotga bo'lyaptimi yo aka to'xtab turibdimi? Hozircha to'xtab turibdi. Sababi 12 ta viloyatga hamma narsa tayyor qilingan, aytilgan. Lekin hali bos degan so'z aytilgan yo'q. Tepadan kelgan yo'q. Ha. Shu uchun aytishadi-ku, aziz yurtdoshlar, suvni ko'rmay yetik ichma. To'g'rimi? O'shanday shoshib qo'yishimiz kerak emas. Men bo'lmasam o'zimni misol jannlarim chiqarib yordi video, yaqinlarimiz chiqarib yordi video misol. 12 ta viloyatga kelinglar, olinglar deb turib shoshib qo'yishadi-da, shoshib qo'yish kerak emas. Oldin ko'rish kerak, bilish kerak.
o'zi test qilib o'tkazib ko'rish kerak. O'shandan keyin kimgadir taklif qilish kerak. Demak, hali bu tasdiqlangan xabar emas ekan, bo'lmasa? Yo'q. Hali. Nimadan boshlaymiz aka? Gentraldan boshlaymiz, kubitlardan boshlaymizmi? Aka, gentralardan boshlaymizda har bitta mashinada oldiga borganda bitta savol, bitta javob. Har birini oldiga borganda aziz yurtdoshlarimiz uchun, aka-ukalarimiz uchun chiroyli videolarda qilib boraveramiz. Ketdik. Birinchi udarda Ninadan boshlaymiz. Ketdik bo'lmasa. Nina mana yurtdoshlar uchun tayyorgarchilik. Nina hozir juda ham aka-ukalarimizni, do'stlarimizni nimasiga mehrini qozongan. Ninani gapirsam hamma urush qiladi men bilan. Islomjon? Xo'p, demak tayyormiz, ha? Tayyor, biz startda turibmiz. Faqat sizni kutyapmiz. Gentra avtomashinasi. Full pozitsiyasi. Full. Yuklari boridan. Menga keyin bitta ruchka bilan borku, bitta qog'oz ham olib kelib beringlar-da. Avtomat sinovlari qiziydi. Ba'zi bir avtokreditchilar uchun qo'shtirnoq ichidagi bizning so'zlarimizni tushunmagan yoki yaxshi darsda o'tirmagan, o'zi biz o'qimaganmiz. To'g'risi, lekin o'qimagan bo'lsa ham shu ozgina mana bu qog'ozda hech bo'lmasa so'zlarimizni to'g'ri tushuntira olamiz. Inshaalloh, ha, o'qib tushuntirib bera olamiz. Demak, ba'zi bir avtokreditchi aka-ukalarimiz partada o'tirib, bemalol o'tirib olasizlar. Biz chiroyli qilib sizlarga tushuntiramiz qiladigan ishlarimiz haqida. To'g'ri emasmi? Xo'p. Gentra avtomashinasi. Demak, yaxshi o'tirib olamiz. Bu ba'zi bir o'sha bizning so'zlarimizni tushunmagan aka-uka avtokreditchi do'stlarimiz haqida. Qo'shtirnoq ichidagi. Xo'p. Gentra avtomashinasi naqd pulga har doim aytayapman, videolarimda bor. Naqd pulda boshqacha bo'ladi, avtokreditda boshqacha bo'ladi, deb turib tushuntirib o'tamiz, to'g'rimi? Yo'q, to'g'ri. Albatta, to'g'ri. Ko'rsatib ham o'tamiz. Ha, ko'rsatib ham o'tamiz. Demak, naqd pulga shu avtomashina 17 ming dollar. Bozorda ham, ha, bozorda ham ko'rishsin. Salonlarda ham ko'rishsin. Ko'chalarda, Olexlarda, avtoelonlar hamma joyda ko'rishsinlar. Bundan kamiga topolmaydi. Bundan kamiga topdimi? Yo, o'sha mashinani mana yerda kraska bor, yo, yarimi yo'q. Ochiqcha gap. Men borini bor gapiraman. Avtokreditga bo'ladigan bo'lsa, Gentra avtomashinamiz 12 ta viloyatga deya olmaymiz. Hozir qaysi viloyatlarni uni aniqlab aytib o'tib ketamiz. Orada aytib ketamiz. Xo'p. 5300 dollar bilan chiqadi. Barcha bonuslari ichida. Bu nimani tashkil beradi? Qarang. Bu esa 17 ming dollar o'zimizga tushib turibdi hozir shu mashin. Naqqa 17 ming foyda qo'ymay sotamiz. O'zini puliga sotiladi. 17 ming 700 dollarga avtokredit qilib beriladi. 700 dollar foyda qo'yib turibmiz. Hisoblab beraman. Xo'p, demak 5300 dollar bilan chiqadi viloyatlik aka-uka opa-singillarimizga oylik to'lovi 6 million 450 ming so'mni tashkil qiladi. Full pozitsiyasi, hamma narsasi bor. Lyuk, ABS, qora svet, full hamma narsasi bor. Endi qarang, 17 ming naqd pulga o'zimizga tushib turibdi, 17 700 sotyapmiz. 17 700 dollar avtokreditga beradigan bo'lsak, 700 dollar foyda qilyapmizmi? 350-400 dollarni bonus tariqasida o'ziga qaytarib beryapmiz. Benzin, balon, benzin, monitor, toylik, monitor. Ha, poliga ham bor bu turda. Poliga ham bor, 7 ta poliga ham bor. 350 dollar pul qoladi. 350 dollar pul qoladi. Gazinsaga yotadigan bo'lsa 300 dollar pul qoladi. Xolasalar keladilar, bonuslarini olib tashlatadi, mashinani tan narxini hisoblab beriladi. Bez bonus bo'ladigan bo'lsa 5000 dollar bilan chiqadi, oylik to'lovi 6 million 400 ming so'mda tashkil qiladi. Ya'ni bonussiz. Bonussiz. Bu viloyatlik do'stlarimizga sumovoy kredit. Sumovoy. Toshkent shahar, Toshkent viloyatiga valyutni kreditimiz barcha bonuslari bilan 6150 dollar 6100 dollar to'lanadi. Oylik to'lovi 340 dollarni tashkil qiladi. Oylik to'lovi 340 dollardan. Mana endi dehqonchasiga oddiy qog'oz bilan ruchka deydim boya iltimos qilgandim. Mana dehqonchasiga tushuntirib beraman. Ba'zi bir avtokreditchilar mashinani narxini bepul aytib, keyin avtokreditga palon pulga tiqib o'ryapti deganlarga hisoblab beramiz. Misol tariqasida aytamiz. Cobalt.
Katta katta qilib yozing. Ko'zlari kattaroq ochilishi uchun. Cobalt. Cobalt. Yozib qo'yyapsan endi. Ha, mana yozibman. Cobalt. Nomi Cobalt uni. Cobalt full. Full. Bu xalqimiz ular biladi, bizni tanishadi. Bu endi bir 3-4 ta avtokreditchilar uchun qilib turgan ishim. Naqd pulga mana, naqd pulga. Naqd. Ruchka aytinglar. Yo'q, naqd pastga qo'ying, o'shanda yozadi. Naqdga. Naqdga 13800 sotib turdik. O'zi. 13800 sotib turdik, mana. 13800 sotib turdik, mana aka. Kameraga olyapsizlar, 13800 dollar. Demak, o'zi 13800 dollar olib turdik. Hozir narxi tushgan, narxini yana tushirib beraman yurtdoshlar uchun. Endi bunga, ha, bunga qo'shasiz, mana qo'shiladi. Qo'shiladi 400 dollarlik bonus. Mana ruchka. Ushlab turing aka, 400 dollarlik bonus. Bonus. Shuni aytib o'tib ketay. Partada yaxshi o'tirib olsinlar. Xo'p, bu teng bo'ldi 14200 ga o'zimizga tushardi Cobaltlar. Biz shu mashinalarni 14600 yoki 14700 dollar qilib berardik. Qilib. Mana hisoblab mana shunday qilib bermasam doska kerak ekan ularga. Cobaltni naqd pulga 13800 o'zimiz olardik, 13800 naqd pulga qo'yardik. 400 dollarlik bonusi bilan birga 14200 ga tushardi bizga. 14600, 14700 dollar qilib avtokredit qilib bersak nech pul foyda qolyapti? Kommentariyada yozsinlar. 400 dollar pul qoladi. To'g'ri. 400 dollar pul qoladi. 100 dollar uchun, 200 dollar uchun men garantiya berib aytaman, hech kim avtokredit qilib bermaydi aka. Qilib bermaydi. 100-200 dollar uchun avtokredit hech kim qilib bermaydi. 700 dollar pul qo'yaman bitta avtomashinaga. Shu 700 dollardan 400 dollarini o'ziga bonus qilib bersak, 300 dollar, 400 dollar pul qoladi bizga deb tushuntirardik. Ha, bizni videolarimizni avtokreditchi bir ikkitasi biz hech qachon gapirmaganmiz ularda. Hurmat qilganmiz. Har doim hech qachon unaqa deb chiqmaganmiz. Biz chunki birov bilan ishimiz yo'q. Biz faqat mashinalar uchun video chiqarganmiz. Odamlarning haqqini yeydiganlar uchun video chiqarganmiz. O'sha narsadan men eshigimga kelib, aka yordam bering degan dehqonlarni ko'rib, dilim og'rib, dilim achib, ichim achib, o'shalar haqida video chiqarganmiz, mashinalardan ehtiyot bo'linglar deb. Men qaysidir avtosalonni yoki qaysidir avtokreditchini, qaysidir moshinchini mashinik demaganman. Nomi aytilmagan. Nomi aytilmagan. To'g'ri. Prosta aytganman, qaysi o'g'ri apris bo'lsa o'zi bilib oladi, vijdoniga havola. Shuni odamlarni aldamanglar deb turib aytganmiz. To'g'rimi Mahmudjon? Mana endi hisobini olsinlar. Nima qo'limda qoladi? 400 dollar bitta mashinadan foyda qoladi. 14700 ga beraman-da kanishni. Naqd pulga. Yo'q, avtokreditga. A shuni naqdga boshqacha, avtokreditga boshqacha. Kanishna boshqachada. Naqd pulga foyda qolmaydi. Mana shu Cobaltlarni nech pulni olganmiz? Opke, Nina. Opke. Opke. Olib keling, yaqinlashtiring. Men yo xalqdan yoshiradigan narsam yo'q. Mana, Cobalt nechta Cobalt kerak? Olib kelinglar, yaqinlashtiringlar. Mana avtomat oq Cobaltlar mana, VIP. Mana bitta listimda o'zida 93 ta mashin, hozir 200 ta mashin turibdi. Men katta gapirmayman, borini gapiraman. Borini aytish kerak. Oq Cobaltlar mana aka, olingan narxi 13750, 13800, 13850. Eng arzon olingani 13600 dollar olingan mana aka. Eng arzon. Eng arzon olingani. 13800 dollar naqd pulga sotganmiz mana aka. Ko'rinyaptimi kameradada? Avtokreditga 14500 qo'yib qo'yibmiz mana aka. Avtokreditga 700 dollar, 800 dollar pul qolsa, men yoshirmayman, grafikimni ham olgan narximgacha ko'rsataman. Kimning nomiga gen davernislargacha qilinganigacha ko'rsataman. Meni xalqdan yoshiradigan narsam yo'q. Buni men kimgadir o'zimni oqlash uchun emas. Ba'zi bir o'sha avtokreditga 400 dollar pul qolayotganligini tushuntirish uchun avtokreditchi ba'zi bir insonlarga bu narsani ko'rsatyapman. Ular biladi. Ularga prosta nima kerak?
prank kerak bo'lyapti. Meni gapirib chiqsa maza qiladilar. Yozmaq uchun turyapsiz hozir. Yozma. Ha. Endi ularni omadini bersin deyman. Manina. Demak, tushuntira oldim aziz yurtdoshlar, videomiz cho'zilib ketmasin. Biz ularni hozir ham hurmat qilamiz, hozir ham yaxshi ko'ramiz. Men oldin ham hurmat qilganman, hozir ham hurmat qilaman. Faqat mashinalarni hurmat qilmayman. Sözü noto'g'ri bo'lgan insonlarni hurmat qilmayman. Erkak bo'lib keldik bu hayotda, erkak bo'lib ketishimiz kerak. Tamam. Aka, yana bitta gap bor-da. Xalq orasida mevali daraxtga tosh otiladi degan narsa bor aka. Asosiysi bizni xalq qo'llayapti, kommentariya, poddershka, layklarni bosyapti. Agar do'stlar, raz lider avtosedi xuddi shunaqa mashinaki yoki yolg'on gapirgan bo'lganda, hozirgi kunda O'zbekistonda do'stlar eng ko'p avtomashina sotayotgan salon bo'lmasdi. To'g'rimi aka? Nomer 1. Nomer 1. Uni hamma biladi, tan olib qo'yibdi. O'z nomi bilan-da. Nomer 1mi deb turib chiqib o'tirmasinlar. Nomer 1mi deb chiqqanlar yutqizadi. Aka, shu joyga bir oydan ishta mashina sotasiz? Qayerda? Bu yerda. O'lib qolganda 400 ta sotaman. Uni o'zlari ham biladi. Bitta salonimdan 400 ta sotiladi. 4 ta salonim bor. 4 ta salon bor, ha? 4 ta salonim bor. Uni o'zlari yaxshi bilishadi. Prosta aziz yurtdoshlar, mana mebelchi ballarni ko'rdim, xursand bo'ldim. Meni videolarimni qo'yib, mana aka mashinalarni narxini sindirsa, biz mebellarni narxini sindiramiz degan. Like shu ballarga. Osh bo'lsin. Mebel chakalarga addush. Mebelchilar. Do'konchi bollar. Eshikchi bollar. Aha. Chiqqan video qilib vodiylik ballar. Masalan, nechtasi chiqib turibdi? Vodiylar boshqacha deb. Yo, to'g'risi ochiqcha gap oshib bo'lsin. Xusumatim yo'q, nimasi yo'q-da? G'arazgo'yligi yo'q. Aytayapti, mana aka deyapti, mashinalar narxini sindirsa, biz deyapti, eshiklar narxini sindiramiz deyapti. Ko'rdim men. Ha, shunaqa. A biz navbat avtokreditchilar bilan, moshinchi akukalarimiz bilan biz birga kurashsak, bu GM'ni narxini sindirib qo'yamiz. Qanishnaka. GM'ni narxini sindiramiz. Pastlatamiz. Birga pastlatamiz narxini. To'g'ri. To'g'risida. A bizda nima bo'lyapti? Faqat bir-birini yomonlab chiqish. U unday dedi, bu bunday dedi. Men hayotimda birovni gapirib chiqmayman. Prosta o'sha qiladigan ishlar, noto'g'ri ishlarni gapirib chiqaman men. Men kimdir qiladigan ishini gapirib chiqmayman. Xo'p, demak, valyutni haqida ham ma'lumot berdik. 5100 dollar, 6100 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 345 dollarni tashkil qiladi. Toshkent shahar, Toshkent viloyatiga barcha bonuslari ichiga sovg'a. Qo'shib beramizmi? Hamma bonusini qo'shib beramiz. Olib ketaversin. Bonusim 4 ta yumshoq balon, pollik, chixo, nima, benzin, monitorigacha podarka. Olib ketaversinlar. Ful. Ful 0 0 0. Akalarim, demo, qo'llab-quvvatlaymiz aka. Bunisiga nima deymiz endi aka? Mana u svetni, to'g'risi ozgina yevropeskiroq svet. Ko'pchilik ruslar, koreyslar, shular yaxshi ko'rishib olishyapti. Bu Kinder Blue mi aka shunda? Bu Kinder Blue. Darkmonda boshqacha ochroq sveti. Kinder Blue degani shu bo'ladi. Ha. Mana shu mashinani bor-ku yurtdoshlarga. Mana naqd pulga luki ham bor mana. Biz abes, lyuki bor, hamma narsasi bor, faqat abes yo'q. Abes yo'q, ha? Ha, mana shu mashinani bor-ku mana. 16,5 ming demaymiz, 16 ming ham demaymiz. Sidinasi qizdi ekan buni ham. Sidinalari hamma narsasi qizdi. 15,5 ming ham demaymiz. Buni ha? Mana kabel top turdilar. 15,5 ming. 15 300 dan ketsinlar naqd pulga. 15 300 dan. Ko'rsinglarmi bu joyni? Obunachilar. Ha? Akalar, ko'ringlar mana. Sindirish mana. 15 300 dollarga olib ketsinlar. Mana shu mashinani bor-ku. Yana yozindir berasizmi? Avtokreditga bor-ku. 3,5 ming bilan berib yuboraman. Kelaversinlar. Boshlanyapti, aytib qo'ya. Yana boshlanyapti. Boshlandi. Mashina o'tirib olamiz dedi-da. 3,5 ming bilan, 3,5 ming bilan olib ketaversinlar. 5 yilga aytayapman, aziz yurtdoshlar. 1 yilda yopsalaring 1 yillik foiz to'laysizlar. 6 oyda yopsalaring 6 oylik foiz to'laysizlar. 3,5 ming bilan oylik to'lov 6,450,000 so'mdan tushadi. Sumovoy kreditimizda. 12 ta viloyatga demoqchi edim, lekin ba'zi ichida bitta ikkita viloyatlarda hozir yopib qo'yibdi. Uni ham sabablarini tushuntirib o'taman. Aytib o'tib ketasiz. Sababi, ha, sababi sarson bo'lib kelib qolmasliklari uchun. To'g'ri. Xo'p, valyutni kreditimizda Toshkent shahar, Toshkent viloyatiga 4350 dollar bilan chiqadi. 4300. 4300 dollar bilan. Hali 400 dollarlik bonusi ham ichida. Mana. Afarmena, nomer, texpasport, sug'urta hamma narsasi ichida. Oylik to'lovi 340 dollarda tashkil qiladi. 340 dollar. 340 dollardan 5 yilga. Agar qiziqib turgan bo'lsalar bor-ku, mana.
Maşın neçə pulga tushunayam ko'rsataymi? Bu videomda bir yurtdoshlar kayf qilsin, bir maza qilsin. Ko'rsating mashetiga aka. Necha pul tushishini? 5 yilga. 5 yilga 20 ming qarzi qolyapti. 4300 dollar to'layapti. 300 dollar bonus qilib tashlang 4000 dollar, to'g'rimi? 4000 dollar bilan ham chiqarib beraman, bez bonus bo'lsa. Gap yo'q. 350 dollar minus ko'rinyaptimi? 4000 ga 20 ming, 24 ming ga mashin. 5 yilga tushyapti 24 ming ga. 5 yilga. Qani 500 million, 600 million deyotganlar. O'ldi u gaplar. 24 ming ga 5 yilga tushyapti. 1 yilda yopsa 18 ming ga tushadi. 2 yilda yopsa 19 ming ga tushadi. 3 yilda yopsa 20,5 ming, 21 ming ga tushadi. 1200, 1300 dollardan so'ragan. Yiliga 1300, 1200 dollar pul minadi. Shunaqa ekan. Qo'shib-qo'shib ketdi. Barcha xarajatlari ichida. Bu menda hozir. Shuniki. Aindagi ham 400 dollar, 300 dollar beryapsizlar-u. Bitta. O'sha bilan chiqib ketadi mana. Shunday. Bosaverasizlar. Mana stalnoy. Bormi menda stalnoy? Bor mana. Mina bada yo'q narsaning o'zi yo'q. Stalnoyimda 2 dona qolgan. Avtomat bu ham. Avtomat full. Full. Hamma narsasi bor. Toza. Ha, bu gumga o'xshab ketadi, yangi chiqqan svet. Bu xil shug'ur rang bo'ladi hozir. Ha, chistiy stalnoyda o'zi emas bu, boshqacharoq svet. Bundan 2 dona bor. Aha. 2 dona. Xo'p. Konkret borku, full abeslargacha bor. 15,5 mingga olib ketsinlar. Naqqa. Naqqa. 15,5 dan mana kelar. Naqqa 15,5 mingga olib ketsinlar mana kay. Full. 15,5 ming mana naqqa. Qani? Endi qarang mana, mana. Meni ushladilar, qarang. Ketdi. Ushladilar. 15,5 ming naqqa, o'zim 15,5 ming olganman shu mashinada. Aha. Uni hamma biladi. Aha. Full pozitsiyasi. Avtokreditga necha pul qo'yib qo'yibman? 16,200. To'g'rimi? To'g'ri. Ana bu partada o'tirganlar yaxshiroq ko'rish kerak buni. 16,200 bo'lsa 700 dollar qolib turibdimi? Foyda? 700 dollardan 400 dollar bonusini olib tashlasangiz qancha qoladi? 300 dollar qoladi. 300 dollar foyda qoladi. Konechno 16,200 ga avtokredit qilib berasizda. 15,500 ga avtokredit qilib berasiz. Shuncha odam ishlayapti bu yerda. 70 ta xodim. 70 ta xodim. 90 ming dollar rasxod qilsin. 17 mingdan sotadi menga. 16,200 emas, 17 mingdan sotadilar. Hali bez rasxod, arzimagan rasxod qilib 1000 dollar qo'yib o'tiribdilar. Haqiqat, haqiqat kerak bo'lsa. Bu yangi. Qarochi bu mashinda 3700 dollar bilan chiqarib beraman. Oylik to'lov 6 million 450 ming so'mdan tushadi. Sumovoyda. 3,5 ming bilan ham chiqarib beraman, kelaversinlar. 3,5 bilan ham? 3,5 bilan ham. Valyutni kreditimizda 4,5 ming bilan chiqadi. Valyutnida. Dollar. Dollarda. Oylik to'lov 344 dollarni tashkil qiladi. Bemalol kelaversinlar. Ana sizlarga raspradaja, aka. Raspradaja. Rahmonov aka, o'tgan safar bitta Cobalt'imiz bitta qoldi ukam, shuni 12800 ga qilib beraman deydingiz. Shunday. Videoda. Keyin men ko'rdim Instagram'da, gapingiz ustidan chiqib qilib beribsiz aka. Berib yubordim. Ketdi. Shunaqa mashinalardan bo'lsa bir umr atakan. Hozir raspradaja qilib beraman. Do'stlar, raspradaja qilib beraman. Raspradaja. Bu luki yo'q ekan lekin. Luki yo'q, avtomat, sidinalari qizidi. ABS bormi bunda? ABS'i bor. Hamma narsasi bor, faqat luki yo'q. Ha. Ba'zi bir joylarga xolasalang, borib 500 dollarga lyuk qo'ydiringlar. 17 ming, 16,5 mingga o'tirmaydi-da, lyuk bilan yuradi. O'zlari qo'yib. Bari zavod bo'lmaydi. Zavod bo'lmaydi. Hamma narsani zavodi yaxshi. Ha. Mana shu avtomashinamda. Buni qanchaga beramiz endi? Aka. Sindiramizmi endi? Sindiramiz narxini. Mana o'zlaring ko'ringlar, necha pulga olingan shu mashin. Qani? 14,450. Olingan narxi. Naqqa 14,700 qo'yib qo'yibman. Bugun yurtdoshlar uchun necha pul qo'yib qo'yibman? Tak, 14,500. O'zini puli. O'zini puli. Mana o'zini puli. Mana hisobini olib ko'ringlar. To'g'ri. To'g'rimi? Har taraflama hisobasi bo'ladi. 14,500 akalar, naqdga darkman. Dartman bo'lib. 14,5 mingga kimga Gentra avtomat, mexanika demayapman, bolalar. Cobalt puli yo. Cobalt puliga Gentra. Mana. Sindiramiz dedikmi? Biz mashinaning narxini sindiramiz. Akalar, ras olaman desalaring kelinglar. Ko'ringlar, mana ma'qul kelganiga to'liq o'qib kelsalaring bo'ladi. To'g'rimi aka? To'ppa to'g'ri. Demak, xolasa naqd pul. 3,5 ming dollar bilan kimga kerak? Gentra akalar. Matiz emas, Matiz olmayapsizlar, Gentra. 3,5 ming dollar bilan olib ketaveringlar. Matiz bo'ladi. Hamma xarajatlaring ichida. Hamma xarajatlaring. Bonusini xolasalaring, pulni oldirib tashlanglar. 3,300 bilan ham qilib beraman. Kamaytirib beriladi bonus o'tkazmasa.
3300 milyon ham qilib beraman. 23 5 probek. 5 probek 0. Biz ana bu 3500, 3000 ga yarimi yo'q ulangan mashinalarni chiqarib yuradi odamlar. Biz undaqa eski mashina sotmaganmiz ham, sotmaymiz ham. Yilgacha aytiladi. Aytiladi hamma narsa. 5 yillik hamma narsa aytiladi. Obshit tushadigan puligacha aytib beraman. Oxiringi nimasi? 4700 dollar bilan bosh to'lovi, valyutniy, Toshkent shahar, Toshkent viloyatiga. Dollarlarda. Gentra avtomat bez bezlük. Bezlük. ABS var bezlük. Darkmon. 4700 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 310 dollardan tushadi. 4700 dollar bilan chiqib turibdi. Obshisi 4500, 18500 qancha bo'ladi? 23000. 5 yilga 23000 ga. Ha, 5 yillik. Mana shuni 5 yilga, 5 yilga aytsinlar. Çıkıp, ha? Ha, odamlar. Aka 3 yilligini aytadilar, bosh to'lovini kam ko'rsatish uchun. Aha. Kerak emas undan qilib. Mana 5 yillik. 5 yilga olsin, 2 yilga olsin, 2 yillik foiz to'lasin. Demak, mana to'lov bo'lmaydi oxirigacha. 5 yillik kun to'lamaydi. 5 yillik to'lamaydi. 5 yilga mashina 23000 ga tushyapti, 5 yilga. Hisobini olsinlar mana. Balkim 2 yildan keyin, 3 yildan keyin bu pul uje ha, aka. Nima bo'lishi mumkin? Oyliga ko'tarilyapti mana, to'g'rimi? Shunda, o'lib boraveradi. Borgansizlar, ha? Shunday. Qarang, bu rangida farqi bormi masalan oq bilan qorani? Hozir farqi bor. Oq bilan qorada ozgina farqi bor. Nimasi farqi? Oq arzonroq. Ha, shu arzonladi. Arzonladi ozgina. 200 dollar arzonroq. Boshqa tema bu mana endi. Shunda. Oq arzon. Bu monitormi bu? Hozir shunda. Monitor, ha, monitor ana bemalol olib ko'rishingiz mumkin. Bitta ochib ko'rsataymi shuni? Nina, mana shu mashinani nechta bilan chiqarib berib yuboramiz? Bormi grafika? 30 ming yurgan ekan. Bu pochka ekan, bu ochilmagan ekan. Ha, ochib ko'rsating aka. Endi tushirib yuborib kim men nima bo'ldi? Tushsa tushibdi, sizdan azizmi? Siz qachon gap so'nasiz aka? Shuni ayting, siz osonlikcha tushirmaysiz-deng. Mana. Mana. Tayyor ekan-da bu aka. Urchiqani nech pul bilan chiqadi? Bor. Mana, hurmatli obunachilar, bonusiga mana. Xolasi shuni qo'yib beramiz. Bemalol. Aka grafikni chiqarguncha obunachilar ko'p so'rayapti, kommentariyga yozyapti. Sizni musofirdan ham kuzatayotgan, masalan, Rossiyaga qatnaydigan shopirlar, "Uka, yo'lda ketyapti, shu akaning ovozini eshitib ketaman", deyapti. Xuddi shu akadan bitta so'rang, agar biz yangi mashina olib, Rossiyaga qatnasak imkoni bormi, yo'qmi deb savol berdi. Bor, bemalol. Bemalol chiqilaveradi-a? Rossiya emas, Amerikaga qatnasinlar. Ana bo'lmasa do'stlar. Xohlagan davlat. Nima qilmaydimi hozir? Yo'q, zapret qilmaydi. Xohlagan davlatiga ketishi mumkin. Kelishchiki masalan to'lov yo birantasini hali nima qoldiradi masalan hali javobgar shaxs bo'ladi-ku. Kartasidan to'layveradi. Ha, kartadan to'layveradi. Internetdan, kartadan to'layveradi. Ha, demak bemalol olib taksichilik qilib yursa bo'lar ekan-da? Shunday. Bemalol. Endi esa Nina mashinani chiqarguncha bitta zo'r voqea, zo'r narsa aytib beramiz. Haliga ana shunaqa bo'ladi-da endi. Nima deysizlar endi? Mana hozir borini aytish kerak. Keling Mahmudjon, keling. Yana-na. Ketyapsiz Otajon? Bittimiş. Joningiz sog' bo'lsin. Sog' bo'lsin. Yaxshi kunlarga buyursin, ota. Yaxshi kunlarga buyursin. To'ylarga buyursin. Nasib qiling, qarang, bugungi omma qulluq bo'lsin, lekin. Ha, bo'ldi, rahmat. Yaxshi kunlarga buyursin. Qaydansiz o'zingiz? Ha, siz yoshingizga yetishmasiz. Ha, shetdami? Qibraydansiz. Ha, bo'ldi. O'zimiz Surxondaryolik. Asl Surxondaryolik. Bu yerda Qibrayda yashar ekanlar. Mashin berdik. Yaxshi kunlarga buyursin. To'ylarga buyursin. Xo'p, otajon. Sog' bo'ling. Qarang, hozir. Gap yo'q. Joni sog' bo'lsin ota. Rahmon aka, hozir kechqurunda ham ishlayapti, hozir shunday ekan. Ha, mana notarius. Do'stlar, mana 8:30 shunday. U tepada notariuslar hamma yoq ishlayaptida, bank ham ishlayapti. Shunday. City. Mana akalar. Bank ishlayapti ekan. Asosiysi do'stlar, sizlar hozir mana joyli ko'rasiz. Hech qanaqa uyushtirilmagan. Biz sizlarga albatta. Hammasi jivoy bo'ladi, bratlar. Bosaverasizlar. Lakni ham bosib turinglar har zamonda bitta-bitta. Endi esa bir ayanchli nimamiz bor. Ming bor uzr so'raymiz aka-ukalarimizdan, opa-singillarimizdan, vodiy xalqidan ming bora uzr so'raymiz. Sababi vodiyga, vodiy xalqi juda ham ko'proq kelib, Toshkentdan avtomashina xarid qilib ketishganliklari uchun, men bu qish sezoniga to'g'ri kelib qolib, mash ishlari to'g'ri kelmay qoldimi? Yanvar oyiga, fevral oyiga ba'zi bir qiynalganlari bo'ldimi? Keyin ba'zi bir shunday holatlar bo'lyapti. O'zi vodiylik emas asli, lekin boshqa joydan vodiyga borib, propiskaga kirib, o'sha yerdan kelib, o'sha yerda nima deydi? O'sha yer fuqarosi, vodiy fuqarosi bo'lib kelib, avtomashinalarni olib,
Qirg'izistonlarga olib o'tib sotib olayotgan holatlari yoki mashinalarda bo'lib-bo'lib sotib olayotgan holatlari yoki bo'lmasam olgan avtomashinasini boshqa maqsadlarda olib qo'ldan qo'lga 3000 4000 bilan kelib Toshkentdan olib ketib sotib yuborib qo'ldan qo'lga o'tkazib yuborib sotib yuborib pulga zaril bo'lib turibman 12 mingga 13 mingga 15 minglik mashinalarni o'shanday qilib sotib yuborganligini hisobiga vodiyda kredit ko'p berilganligini hisobiga vaqtida to'lanmaganligi uchun hozir vodiy yo'nalishini banklar to'xtatib qo'ydi. Vaqtinchalik. Vaqtinchalik. 10 kun. Xudo xolasa hozir biz vodiyga vodiyga yaqinlarimizni jo'natganmiz. Bank xodimlari ketishgan va bizni xodimlar ketishgan Lider Avtositydan shtobi birgalikda yordam berish maqsadida shu odamlardan kreditni xatiyabi vaqtida to'lashlarini tushuntirish, ish olib borishi yoki to'latib borib o'sha narsalar bo'yicha bir ketishganlar. Xudo xolasa uni ham bartaraf qilib, mashinalar topilib, hammasini joy-joyiga o'rni-o'rniga qo'yib, pullarini vaqtida to'latishga yo bir nima deydi, yordam berishsalar xudo xolasa. Yana kredit nimasi pasaygandan keyin vodiyga yana albatta avtokredit qilib ochib beriladi deb va'da berishdilar. Ko'p sotilgan dedi shuni hisobga. Juda ko'p sotilgan. Juda ham ko'p vodiyga sotilgan mashinalar. Limit ko'payib ketgan. Shunday, limit ko'payib ketganligini hisobiga hozir vodiyni to'xtatib qo'yishibdi. Va Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatini ham to'xtatib qo'yishibdi. Ochiqcha gap. Xorazmdami? Xorazmni ham to'xtatib qo'yishibdi Toshkentga. Sarson bo'lib, men bu videoni chiqarishimdan maqsad nima? Ogohlantirish. Ogohlantirish. Vodiy xalqi, biz hammamiz bitta insonmiz, bitta xalqmiz, bir joydanmiz. Prosta kimdir vodiyda o'rnashib qolgan, kimdir Samarqandda, kimdir Buxoro. Men anaqa gaplarga yo'qman. Biz Qashqadaryoliklarmiz, yoki biz Surxondaryoliklarmiz, yoki biz vodiy, yo'q, undaqa emas. Biz hammamiz O'zbekistonliklarmiz. Biz hammamiz musulmonlarmiz. To'g'ri aka. Ochiqcha gap, men u gaplarga yo'qman. To'g'risi, biz bayoqligimiz, boylar mana u joydan, kambag'allar mana undaqa kerak emas undaqa gaplar. Biz Eshonbo, Hoja aka emasmiz, Eshon aka emasmiz, bir fatvo beradigan yo'q. Men prosta aqlim yetganicha tushuntiryapman. Meni aqlim shunday deyapti-ku, biz musulmonlarmiz. Avora bo'lib kelmasin degan maqsadda tushuntirilyapti. Shunday. Biz ana bu joy, bu viloyat zo'r, bu viloyatga berilmasin, bu viloyatga berilsin deb biz qo'ya olmaymiz u narsani. Bankni nimasida? Bu bank talabi, bank shunday nima qo'ygan, talab qo'ygan, qaysi viloyatda ko'p kredit berilgan bo'lsa, shuni pasaytirasan kreditini, keyin yana boshqatdan ochib beriladi deb turib aytilgan. O'sha uchun ming bor uzr so'raymiz vodiy xalqidan, akukalarimizdan, opa-singillarimizdan. Sarson bo'lib, avora bo'lib, qaysidir call centerlarga ishonib, qaysidir avtokreditlarchilarga ishonib kelib o'tirishmasin. To video chiqarmagunimizcha, video chiqarib o'zimiz ogohlantirmagunimizcha bu yerga avtomashina avtokredit qilib olaman deb sarson bo'lib qolishmasin. Telefon orqali ham bilib tursa bo'ladi, to'g'rimi? Telefon orqali call centerlarimiz orqali murojaat qilib bilib tursalar bo'ladi. Bemalol. Bemalol. Xudo xolasa, Xorazmdagi do'stlarimiz ham, Qoraqalpog'dagi aka-ukalarimiz, do'stlarimiz ham xuddi shunday sarson bo'lib Toshkentga kelib, avtokredit qilib olib ketaman mashina deb yurmasliklarini iltimos qilib qolgan bo'lardik. Sarson bo'lmasliklari uchun. To'g'ri ish qildingiz aka, ertaga masalan Xorazmdan keladigan bo'lsa ham 900 km salkam 900. Ha, aka, hozir 1000 km da 50 km bir joyga borib kelishda ayting hozir aka. Toshkentdan Xorazmga sovuqda 1000 km deb aytilgan ko'zi. Tez orada duo qilinglar Allohim. Ha. Mana shu aka-ukalarimiz avtokredit qilib olib ketganlar omadini berib, Allohim ishlarini rivojini berib yoki shu aldab shu avtomashinalarni sotib olganlarga Alloh insof berib, nima deydi? Shu bank mulkini, bank pulini o'z joyiga qo'yishlarini nima deydi, iltimos qilib qolgan bo'lardik, Allohdan so'ragan bo'lardik ularga yordam berishini. Aka, u akalarimiz ham kelibdi bu yoqlardan. Shunday. Bu chaqirmaymizmi bir? Hozir xudo xolasa bor-ku, bitta mashinani bitta skidka qilib beraman, skidka qilganda bor-ku. O'sha mashinani narxi, o'sha mashinani narxini xudo xolasa chiroyli qilib. Videolarimiz shunday bo'ladi-ku, qiziqarli. Hazil, vayn,
Hamasdan bo'ladi, ha. Shunday. Zerikib qolmaysizlar, xudo xolasa. Demak, Nina xonim chiqardingizmi? Videoda oxirigacha ko'rsalaring, hamma ma'lumotlar bilasiz. O'tkizmasdan ko'rish kerak-da. O'tkizdingiz, uchi tushunmay qolasiz. Boshidan oxirigacha ko'rilsa bu narsada, o'sha qayta nima ketyapti, qayta bonus ketyapti, hammasini bilsalaring bo'ladi. Oxirigacha ko'ringlar, qiziq bo'ladi. Like bosib qo'yinglar. Like bosib qo'yasiz. O'ta katta gap bormi deymanda. Qani ko'raylik obunachilar. Bosamiz faqat, bosamiz ko'proq. Nima endi? Nechpul bilan chiqdi Nina? Xo'p, mana rabochi mashinalar. Bu rabochimi bu? 2022. Aha, 22. Probegi bor. Ha. Bunday avtomashinalar endi hammasi ikkinchi salonimda bo'ladi. Nargis saloni. Nargis salonimda lider 2 da bo'ladi. 2500 bilan, 2000 bilan. 3000 bilan raspradaja u yerda e'lon bo'ladi. iPhone bulib ketadi. Ha, u rabochi mashinalar hammasi raspradaja e'lon qilinadi 2-chi lider Auto City da. Xo'p, bu avtomashinamiz 3.5 ming dollar bilan chiqadi. 3.5 ming dollar bilan kelib ketadi. Avtomat full bu ham. Avtomat full, hamma narsasi bor, 30 ming kilometr yurgan. Propanak. Shunday. Xo'p. Valyutnida, valyutnida 5100 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 320 dollarni tashkil qiladi. 320 dollardan egalar. Bemalol olib ketishlaring mumkin. Xohlasa naqd pul. Xohlasa naqd pul. Xohlasa avtokredit. Farqi yo'q. Endi hozirgi aytib o'tgan nimalaringiz bor? Bonuslar ichida sovg'a. Aytgan nimalaringizga endi bu berilmaydi. Hozir sanadik-ku. Xorazm nimalarni sanadik-ku? Xorazm, Qoraqalpoq, Vodiy. Vodiy deganda 3 viloyat ham kiradi. 3 viloyat ham kiradi. Andijon, Farg'ona, Namangan. Bu vaqtinchalik. Vaqtinchalik. Bu kelgusi videomizgacha xudo xolasa, ya'ni inshaalloh 7 kun 8 kun ichida ochilib qoladi inshaalloh. Uji keyingi videoda uji aytib o'tamiz buni ham. Shunday. Ogohlantirib o'tiladi. Shunday. Xo'p, Cobalt'larga kelyapmiz, akalar mana. Cobalt'larimiz O'zbekistonda eng ko'p sotilyapti turgan avtomobillarimizdan. Shunday. Kobaltlarimiz. Lekin bugün Kobaltga ancha aksiya qilib beraman deyap turdingiz Rahmon aka. Kobaltni bugun sindirib bo'lib-bo'lib tashlab yuboraman deyapsiz. Xudo xolasa ko'rasiz inshaalloh. Yo'q, mana Gentra'ni ber, Kobaltni zapaska olib qo'yibdi. Buni sen deyotkizib qo'yilik, ha. To'siyapti mana. Gentra'ni ber. Xo'p, Gentra avtomashinamiz. 4000 dollar bilan. 5 yilga Vodiy va Xorazm Qoraqalpoqdan tashqari 4000 dollar bilan oylik to'lovi 5 million 400 490 ming so'mdan tushadi. Sumovoy kreditimizda. So'mda. 5 yilga barcha rasxot ichida metallargacha bor, zavod metallargacha bor. Metallasa. Shunday. Xo'p, bonuslarini esa Zoirjon bilan kelishib olaveradilar. Sotuv bo'limi bilan. Xolasa biz bonus hisoblatadi, xolasa bonus bilan hisoblatadi. Farqi yo'q. 4000 dollar bilan chiqadi. Biz bonus oylik to'lovi 5 million 490 ming so'mdan tushadi. Naqd pulga, naqd pulga 13700 dollardan olib ketaversinlar. Naqd pulga. Naqd pulga. 13700 dollardan olib ketaversinlar. Bobult puliga jigarlar, ey Gentra. Borgan sari ketyapti, aka shu qarab, pastga qarab. Valyutni kreditimizda Toshkent shahar, Toshkent viloyatiga 6150 dollar bilan chiqadi, oylik to'lovi 250 dollardan. Oylik to'lovi. Shunday. 250 dollar akalar. Xolasalar 6150 pulim yo'q desalar 5150 bilan qilib beraman. Oylik to'lovi 280-290 dollardan tushadi. Aka sal qiynalganroqlar chiqib qoladi-yu, masalan, yetkazilmay qoladi. Shularga ham bir qandaydir aksiya bonus qilib beramizmi? 200-300 dollar shuni o'tib berasiz, ha? Kelaversin. Mana bemalol. Bemalol kelaverasiz. Xohlagan sveti bor. Dark blue deydimi? Ha. Qoramı, oqmi? Zeus sveti deymi? Hammasidan bor. Kinda dedimi, xohlaganlaridan bor. Ha, bu taraflarimizda ham bor. Shunday. Mana endi mana Cobalt avtomashinamiz bor. Labo, Damas. Bularni xudo xolasa narxini bir sindiramizmi aka? Sindirib beramiz ha narxini. Keling, metta gaplashaylik, sal balandda turaylik. Mahmudjon. Ha. Keling. Keling bir chiqaylik jigarim. Keling bir kelinglar. Buni bemalol ustida turib, do'st bo'lsang yonimda tur deydi. Dushman bo'lsang mendan 10 metr narida tur deydi. Ana buni qarang. Ber. Bosingiz. Tez. Buni bag'ri kengda qarang, ko'taraveradi-da bu. Xalqi mashinasida bu. Albatta. Haqiqiy pul topar mashina. Faqat bilganga. Shunday. 550 kilo yoziladi, lekin 1 tonna 200, 1 tonnadan ortiqroq yukni ko'taradi-da. 3000 dollar demaymiz bosh to'lovini. Ey, 2800 ham demaymiz. Eshitamiz obunachilar. Bekarga chiqib olganimiz yo'q bunga. 2700 ham demaymiz. Aha.
viloyatdan keladigan yurtdoshlarimizga, do'stlarimizga, akukalarimizga Pikoni pul qilib tashlang. Arzon qiling, bitta saltoga otib yuboraman aka mana shu yerdan. Bitta arzon qilib bering aka. Arzon qilib bering. Salta qilaman deb yuboraman. Salta qilaman deb aka. Aka. 5 dona skidkaga qo'yaman. 5 ta. 5 dona. Boshlandi. Mayli. Boshlandi-da. 5 dona qo'yaymi yo'qmi? Qo'ying, qo'ying. Mayli endi birov so'radi-da. Ha, endi qilib berish kerak ensa. Men so'rasam nechta qo'yib berasiz? Sizga damazni qo'yib beraman. Ana. Sizga damazni qo'yib berib bo'ladimi? Bo'laveradi. Ninapasdan tayyorlab qo'yib beramiz. Yo'q. Kobul deydi, qara mana uni qarab biladi hamma baloni biladi. Kobul deydi. Ha, bo'ldi. Kobul deydi. Aka, 2700 ham emas, 2600 ham emas. 2.5 dollar bilan qilib beraman. Mitti 2600 yozgansiz lekin. 2.5 bilan qilib beraman. 2.5 dollar akalar. Hamma rasxot ichida. 3000 edim aka, yaqinda bu? 3000 edi. 3000 dollarda, to'g'rimi? 2.5 bilan qilib beraman. Hamma rasxot ichida. To'lov 3 million 400 000 simdan tushadi. Valyutni kreditimizda 3.5 bilan chiqib turibdi. Oylik to'lov 165 dollarda tashkil qiladi. Ha. 165 dollardan. 165 dollardan labo olib ketinglar do'stlar. Shunday. Demak, naqd pulga 8300 dollardan olib ketaversinlar 5 dona. Aka, shu joyga bitta narsa qilaymi aka? Ayting. Bitta narsa. Xo'p desangiz aytaman. Ayting, xo'p deyman. Keyin videodan keyin gapirmaysizmi axir? Yo'q aka, ayting. Aka, mana shu yerda bitta nima qilaylik? Mana shu videoda mana mash labo bo'yichami yo boshqa bo'yichami, kommentariya bo'yichami bitta narsa qo'yib ketaylik. Bir yutuq qo'yaylik shunga. Yutuqmi? Bir kir mashina qo'yib yuboraymi deyman. Ko'raylikchi, bir portlatingchi. Nima qo'ysak bo'ladi? Nima qilsak bo'ladi? Ayting mana. Birinchi o'rin, birinchi olgan insonga bitta kir mashina qo'yib yuboring aka. Shungami? 8-martga sovg'a. 8-martga sovg'a bo'lsin. O'zi mashina minadi. Ayoliga bitta kir yuvadigan mashina bo'ladi. Bitta, masalan, bitta xonadon uchun kerakli narsa bo'ladi. Mana shu mashinaning raqamini ko'r. Ko'ring, necha ekan, yozing. Ol, nomerini ol ichidan. Lekin video qilib qo'yamiz o'sha. Shu mashinaga bitta kir mashina podarka 300 dollar. Mana akalar. 300 dollar kir mashina sovg'a. Ha, xudoga shukr, aytgan narsa bo'ldi mana. Mana shu nomerni bilib olinglar. Kir mashina qo'shib beradi, kim birinchi kelsa. Bitta mana shunga qo'shib beraman mayli. Bo'ladimi Nina? Bittaga. Bo'ldi. 923. Mana N921. Ruschasini aytmadingiz yaxshi, haligi nimalarga qo'shyapsiz? Kir mashina sovg'a shu mashina uchun. Ana, lekin aka, rahmat obunachilarga. Aka, birov so'zingiz. Birov so'zingiz. Aka, mana hurmatli obunachilar, bemalol olishlaring mumkin, faqat birinchi kelganga deyapti. Bittaga kir mashina nima endi? Shunday. Lekin bizda borda endi kelaveradimi? 2.5 ming dollar, ha, akalar, 2.5 ming dollar. 2.5 ming dollar. 3 mingga beryapti yaqinda ham, ha? 2.5 ming dollar bilan kelib olib ketaverasiz. Endi hali otarman endi saltani, ha? Keling, bratan. Ha, yana saltani. Yo'q, men saltani o'rniga bitta nima qo'shtirib qo'ydim-ku, turim obunachilar. Ha, endi bunga indamay turaman mayli endi. Endi nima sizga iPhone'lar qo'yib qo'yibdi? Nima iPhone nima qo'yib qo'ydilar? Nima qo'yib qo'yibsan? Nima qo'yib qo'yibsan? Nima? Ikkita iPhone qo'yib qo'yibdi. Nimaga? Sabab? Aytdi. Trendga chiqadi degani shumikan, ha? Nima deysiz? Hurmatli obunachilar, ikkitadan iPhone qo'yib qo'yibdi. Buni sirini bilamiz hozir. Mana qarang, nomerni qaranglar. 305 oz. Bekarga ko'rsatilgan yo'q bu. Mayli, mana shu mashinaga ham bitta bonus qilib beraman. Aha. Yurtdoshlar bilan mazza qilsin. Damaz minaman degan. Damaz minaman degan. Oilaviy mashina eng qizig'i. Shunday. Lekin ko'p 3200 dollar demaymiz bosh to'lovda. Bismillahirrohmanirrohim. Shuncha kamera qaradim. 3000 ham demaymiz. 2900 ham emas, 2800 ham emas, 2600 ham emas. Rasprodaja e'lon qilaman damazlarga. Aha. 2.5 ming dollar bilan barcha bonuslari ichida olib ketaversinlar. Bonusi ham bor ichida. Barcha 300 dollarlik bonusi ham ichida. 200 ga qolyapti damaz do'stlar. 2200 dollar bilan xolasalar bez bonus damaz rasprodaja olib ketsinlar. Naqd pulga 8400 dollardan olib ketsinlar. Naqd pulga. Naqd pulga. Naqd pulga 8400 dollardan olib ketsinlar. Yana bitta narsa aytib o'taman aziz yurtdoshlar. Shu narsani esdan chiqarmang. Olikiz, avtoelon yoki qayerdadir sotilayotgan mashinalarni albatta ko'rib, tekshirib, qarab oling. 80% damazlarda mana shunaqa joylarida kraska. Tekshirib olish kerak. Ha, mana undaqa joylari kraska. Mana bu joylari kraska. Mana bu joylari kraska. Agar shunaqa mashin kerak bo'lsa 8100 dollardan berib yuboraman. Kraskali. Ha. Menda undaqa narsa yo'q. Yo'q, to'g'ri. Menda yo'q. Maboda chiqsa,
10 million kamiga. 10 million kamiga beramiz. Uni o'sha moshinchilar biladi. Ya o'shancha aytaman. Bizga mosha olib kelib turgan moshinchilar, aka siz dedi qanaqa narsa olishingizni yaxshi bilamiz dedi. Lekin aka 10 ta Damas kelsa, shuni 3 tasini olib qolaman, 4 tasini, qolgan 7 tasi qaytib ketadi. 10 tadan. 10 tadan 7 tasi qaytib ketadi. Demak, olib chiqqanda endi ular salondan olib chiqib kelyaptilar. Aha. 7 tasini qaytarib yuboraman. O endi 7 tasi qayerga ketishini o'zlaring o'ylab yuringlar. To'g'ri. Xalq o'ylab qo'ydi. Qayerga ketishini. Hushyor bo'linglar. Hushyor bo'linglar. Eshitirib olinglar, ishonchli joy, ko'rib yurgan, bilib yurgan joydan olinglar do'stlari. Olinglar. Mana avtokreditchi, moshinchi akukalarimizga bitta zo'r mana lifehack. Zo'r mana so'z. Juda zo'r ketadi. Ha, mana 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 shu yerini olsinlar, bitta mazza qilsinlar. Haqiqiy avtokreditchilar. O'zgalarning videosini chiqarib yurmasdan, mana shunaqa bitta video qilsinlar. Avtomashinamdan kraska chiqsa, 10 million kamiga beraman deb katta gapirib chiqsinlar. O'sha joydan qo'rqmay borib olsinlar. To'g'ri. O'ziga ishonadi. Ishonadi o'ziga. Albatta. Mana shuni yo'lga qo'ysinlar, mazza qiladilar. Lekin sizda bor bu narsa, masalan, oddiy misol kraska chiqadigan bo'lsa mashinangizdan, bu yerda kraska tekshiradigan har birta ishchilaringiz bormi? Ulardan ham 30 million oyiga oylik beraman. 3 ta bolam bor, kraska tekshiradigan. Kraska tekshiradi. Javobini beradi shu. Ha, bittasi berda qoladi, ikkitasi ko'chada egalar mashina sotadi-ku, salonga kelmaydiganlari bor. Shularni borib mashinani ko'rib tekshirib olishga billak bolalarim bilan birga ketadi. Ustalarim bolalarim bilan birga ketadi. Ko'pchilik mashinchilar o'sha bizni biladi. Mana akalar, bekarga aytilgan 100 dollar arzoniga, 150 dollar arzoniga olib qolasizmi Rahmonjon? Keldi endi saloningizga, qaytarib olib ketmay deydi-da. Kimi vaziyatimni tushuntiraman, aka. Siz to'g'ri tushuning. Men 100 dollar, 150 dollar arzoniga uchib olib qolsam bo'ladi. Mayli bir oddiyroq odamni ham topaman. Shu 100 dollar bo'lsa ham pul. Mayli bir ozgina joyda, mandaqa joyda kraskasi bor ekanda deb qo'yadiganlar ham chiqadi. Oladi undaqalar ham. Albatta. Lekin bilmay qolib biz o'shani kraskasi borligini bilmay qolib birovga sotib olsak, ketib olsa, 3 kundan keyin qaytib kelsa, aka mantida kraska bor ekan-ku deb. Xo'p. Biz unaqa mashina olmasligimizni hamma biladi-ku. Albatta. Shu uchun biz unaqa mashina olmaymiz. Kraskasi bor mashina olmaymiz. Tekshirib olgan yaxshida, chunki uni kim oladi? Podani bitta bulg'aydi dedi-ku. To'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Bitta taraqqi qo'y, butun podani bulg'aydi. Bitta to'g'rimi? Podani bulg'aydi dedi-ku. Bitta bo'lsa. O'shanda shu uchun olmayman. 200 kamiga tushsa ham olmayman. Hurmatli vatandoshlar, shuning uchun sizlar ham iltimos ogoh bo'linglar. Bir so'm pul topishdi o'zi bo'lmayapti, ko'ryapsizmi? Lekin aka, O'zbekistonda vaqtida ushladimi? Ushladingiz, ochiqchilik. Yami olmaydi. Hurmatli obunachilar, ko'rdilaring. Lekin narxlar ancha oldingiga nisbatan arzon. Chunki tushirdingiz mana. Damazlar 2,5 ming bilan chiqib turibdi damazlar. 2,5 ming dollar. 2,5 ming bilan. Valyutni kreditimizda 3,5 ming bilan chiqyapti. Oylik to'lovi 177 dollarni tashkil 175 dollardan damas. 175 dollar. Olib qolinglar hozir lekin. Mana vaqti hozir. Hozir olib qoladigan vaqti. Hozir narx tushgan paytda, to'g'rimi? Prosta sindi narx. Sindi. Aka 8300 dollar beryapmiz. Davlat bahosini o'zi 8100 dollar. Qani bitta ko'tarib ko'raychi, bu ko'tarilmam ekan. Yo, to'g'risi. Do'stlar, 6 oy, 7 oy turib olyapti. Ha, buni 11 mingdan 12 mingdan sotardilar. Qancha dedingiz hozir? 8300 dollar. 8300 dollar. Ha, Damazi 8400 deyapmiz. O'zini puli 8000 misol. O'zini puli 8000 bo'ldi. Yana nimalarni ham maqlayapsiz-a bunga hozir? Ha. Bonuslari ham bor akalar, bonuslar. Endi avtokredit olaman degan akalarimiz bo'lsa, hisob-kitob qilib bemalol kelaverasizlar. Narxni baribir oladigan inson birinchi o'rinda bozorga, boshqa joylarga tushib-tushib keladi. Jentrani sindirdimi endi? Kim sindiryapti? Aka, Monza Jentra bilan mashina ketyapti. Trassada ketyapti. Ha, o'zi buni oluvchilar alohida deb qoldi, Jentrani oluvchilar alohida deb qoldi. Ochib ko'raychi shuni, nima bo'lar ekan, ha? Nima deysizlar? Ochib aka. Bitta ochaylik. Qochib turing. Buni aka naqdga bir kelishtirib, chiroyli ham qilib berasiz bizga. Bismillahir rahmonir. Sindiraymi narxini? Sindiring aka, bir portlating. Nina. Har doimdek. Hali bir qiluvdingiz-ku, shuni o'rtasidan tarsib. Bu kirib olsinmi? Bu kirib olsin. Bir ikkitasi bor. Bosinglar akalar, aytib qo'y. Mana buni qaranglar. U kirib yuboradiganlari bor-da bir ikkita. Atmosferni. Ha. Bir u besh atmosferni akalar. Bemalol metan qo'yasizmi?
Propan qo'yasizmi? Qo'ysangiz bo'ladi, lekin rasxodni 5 ta, 6 ta nechta dedik? 6 litr. 6 litr rasxod. Uji ko'rsatilgan, to'g'rimi? Shunday. Mana akalar, endi hozir ko'ramiz qanaqa narx bo'lar ekan endi. Menga ham qiziq. Endi to'ylar to'shlar bitta mazza qilsin. Bering. Qani mana shunga Sardor qani? Sardor bormi? Sardorjon, keling endi mana. Mana shunga Doris keldi mana. Bitta gitara urib bering shunga uka. Gitara. Bitta mana shunga. Akamiz ham lekin uchib nima bo'lib ketdi o'zi? Trendga chiqib ketdi, tamam. Maladesiz, rahmat. Aha. Keling, mana men uchib qo'yib beraman seni. Faqat uni bag'lab qo'ymang, ha? Endi Monzaga ta bitta tashlab aytaman, ha? Tamam. Senga bo'lgan xumorim malda. Suratinga qarab ovundim. Bilsang yurak qilmoqda talab. Bugun seni juda sog'indim. Hasratimga dengizlar guvoh. Osmondagi yulduzlar guvoh. Sog'inishim bo'lsa-da gunoh. Bugun seni juda sog'indim. Aka birga. Sog'indim visolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim xayolingni, xayolingni sog'indim. Sog'indim visolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim xayolingni, xayolingni Munza jonim. Like bosinglar, jonli ijro yasi ichib aka. Bitta. Xudo xolasi. Shunday. Bo'lmasam 19200 demaymiz. Rahmatli. 19000 ham demaymiz. Aka, mash demaymiz degan gapingiz ko'proq aytingiz. Yo, achchig'ingiz, bitta achchig'ini chiqaraymi, ha? Xalq mazza qilsin, xalq mazza qilsin. Bitta achchig'ini chiqsin dedi-yu. Achchig'i 18700 ham demaymiz. Qancha? 18700 ham demaymiz. 18000. Atmosferniki? Aka. 18500 demaymiz. Demaymiz. Mazza qilyapmiz, ha? Ha. Raspradaja yurtdoshlarga naq pulga 18350 dollardan olib ketaverishsin. Naq pulga. 18350 dollardan. Xohlagancha surishtirishingiz mumkin akalar. Monza minaman degan. Ertaga 30 ta kelaman. Molni bo'ynini bog'lab sidirib olib keladi-ku. Skeletdan o'sha naq qilib olib kelaman. Siz olib kelasiz. Ha, o'zim olib kelaman. Bo'ldi, bo'ldi. Birinchisini bor-ku. Hali qizlar moda qilib oldi-ku, bunday mashinani mana yerda. Jipni bog'laydida, jipni bunday qilib tortib yuradi-ku. Ha, unda tushib ketsa, uni nima yurgizish kerak edi? Ha, o'sha shuni o'sha, ha, buni endi o'zim bunday olib kelaman. 30 tasini bitta qilib kelaman. Mana bo'lmasa. Xudo xolasa, skeletda turibdi 30 donani. Ertaga olib kelamiz. Bu avtomashinamizni 18350 dollar naqd pulga. Soni kam. Shoshilib qoling. Nechta qo'yamiz aka endi buni? 30 dona qo'yaman. 30 ta. Bu ham shu bir haftalik. 30 dona Monza 18350 dollardan. Xo'p. Avtokreditga bo'ladigan bo'lsa, 5000 dollar bilan chiqarib beramiz. Oylik to'lovi 7 million 200 ming so'mda tashkil qiladi. Butun viloyatlarga. Toshkent shahar, Toshkent viloyatiga bo'ladigan bo'lsa, dollar do'lidoqon akalarimiz uchun 7000 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 350 dollarni tashkil qiladi. 350 dollar. 350 dollardan Monza kimga kerak? Shu yerda bitta savol keladi aka. Qarang, hozir 7000 deb aytyapsan, o'rtacha hisobda. Masalan, kimlardir 10000 dollar puli bor. 10000 bersa 300 dollardan tushadi. Qisqarib boraveradi. Qisqarib boraveradi. Qancha ko'proq bersanglar, shuncha o'rtaroq oylik kamroq bo'ladi. 5 yilga aytildi. 5 yilga aytildi. Misol, 3 yilda yopsa 3 yillik foiz to'laydi. 2 yilda yopsa 2 yillik foiz to'laydi. Endi to'lashiga qarab ketilaveradi. Ha. Bir yilda masalan to'lab qo'ydimsa, 1 yillik o'zini oladi. Yana bitta narsani aytib o'tishim kerak. Faqat bu haqiqat. Haqiqat egiladi, bukiladi, lekin sinmaydi. To'g'ri. Shuning uchun har birta gapimizni iloji boricha o'ylanib, aniq, chiroyli qilib gapirishimiz kerak bo'ladi. Mana ba'zi joylarda bilasizlar, bir xopizlar bor,
bugün bunu yaxshi deb, ertaga buni yaxshi deb, indin uni yaxshi deb turib prikollarda qolib ketdilar. Bilasizlar ha, mana nimalarga chiqib ketadi-ku Instagramlarga, YouTube'larda bilasiz-ku. Bugun bunu maqtaydi, ertaga uni maqtaydi, indin uni maqtaydi. Misolda shunday holatlar bo'lgan joylarni videosini qo'yadi. Endi ne to'lka qopmiz. Boshqa sohadagilar ham, boshqa sohadagilar ham bor. Ayrim qo'shtirnoq ichidagilar. Hamma sohada bor. Hamma sohada bor. Shuni aytmoqchiman hozir. Bir hafta kreditçi dostumuz, biz dostumuz deb aytamiz, hiç kaçan yomon görmeyemiz. Her sefer videolarda itibar berardim, bozor, bozorda tekin, bozorda oling, bozorda aylaning, avtosalonlar salon mı, avtosalonlar unaqa mı, munaqa mı deb turib video qilardilar da. Yaqinda eshitib qoldim, ko'rsam, tabriklaymiz, qulluq bo'lsin, ularga ham nasib qilsin. Yaqında bizde ham avtosalonimiz ochiladi deb yana video chiqaribdilar. Tushuntirishmi? Shu uchun nima deydi? Haliga Jigulida yurgan odam o'zini Jigulisini maqtaydi. Albatta. Gentrada yurgan odam o'zi Gentrasini maqtaydi. Misolda o'zini o'ziga qarab turib, o'zi qanday nimada yurgan bo'lsa, o'shani o'ziga ma'qul deb biladi. Lekin misol, bu misolini aytayapman. Haliga salonlarda yomon bozordan qolmanglar deb yurgan do'stlarimiz hozir mana qulluq bo'lsin salon ochishyaptikan. Salonlar yomon edi-ku. Bozordan qolmaslik kerak edi-ku. O'shanisiga hayron qoldim. Tabriklaymiz. Ishiga rivoj. Ishlariga rivoj tilaymiz. Biz faqat omad tilaymiz. Sharvon ko'p rizqi bo'ladi. Omad tilaymiz. Nimaga? Bu salon degan narsa, do'kon degan narsalar bular endi rivojlanish degani. Bora bora qachonlardir bozorlar yo'qolib ketadi. Hammasi butik, do'kon, salonlar shunaqa narsalar bo'lib ketadi-da. Buni tan olish kerak. Albatta. Chet ellarda misol bozorlar yo'q bo'lib ketgan o'sha katta bozorlar. Hammasi gipermarket, supermarket shunaqa bo'lib ketgan. Mol, Pol, Dubai Mol, Panam Mol, Anaqa Mol shunaqa katta-katta brendlar asosida katta-katta zaniyalar qurilib, o'sha shu zaniyalarning ichida o'sha shunday nimalar bizneslar tashkillashtirilib yotibdi. O'sha uchun men aytmoqchi bo'lganim nima? Otang bozor, onang bozor deyishadi, to'g'ri. Lekin qani o'sha ota-onamiz davridagi insonlar bo'lsa, hammasi ham. To'g'ri ekan. To'g'risida. Shu uchun aziz yurtdoshlar, nima demoqchimiz? Bozorda ham 80% 90% moshinchi, aka-uka, avtokreditchi do'stlarimiz bor. Biz ularni hurmat qilamiz. Ishlarini rivojini bersin. Biz faqat bir 5-10 ta aldab yurgan apristlar bor. Odamlarni aldab yurgan misol, haqqini yeb yurgan misol. Endi men o'zim taniganimda aytayapman. O'shanday insonlardan ehtiyot bo'linglar degan maqsadlarda video chiqarganmiz. Biz bozorni yomonlab chiqarmaganmiz. Bozorchi haqiqiy halol ishlab yurgan aka-ukalarimiz ishlaringni omadini bersin. Sizlar bilan birgamiz. Like bosib qo'ying. Halol ishlab yuribdimi? Demak, ishini omadini beradi uni. Joni sog' bo'lsa. Sizlar ham do'stlar sindiringlar. Birgalikda sindiramiz inshaalloh. Bir yoqadan bosh chiqarib sindirib tashlash kerak. Sindiramiz birgalikda. Demak, o'shanday men aytmoqchi bo'lganim nima? Mana salon ham ochishar ekan. Ularga ham mana shunday kunlar nasib qilsin iloyam. Yaxshi kunlar bo'lsin, hammaning uyida to'y bo'lsin, yaxshi kun bo'lsin. Rahmonov aka, hozir mana hamma avtomobillar uje ko'rsatib bo'ldik. Bonuslar ham chiroyli bonuslar qildik. Mana shu yerdan motorobga bir chorni akula turibdi, qop qora rangda. Bu grafik shuni ham chiqarib qo'ydingmi? Sotiladimi bu? Sotiladi. Mana shu arzon qilib chiqarib yubor. Tashqaridagi aka, mana shu Cobalt'ni bor-ku. Nina uchun bor-ku, bitta sindirib beray. Buni, mana shuni. Nina uchun bitta sindirib. Bitta aksiya qilib bering. Bir mazaq qilsin. Mana Cobalt'larni bor-ku. Olidaqon odam mazaq qilsin, ha? 30 ta Cobalt'ga 30 tasini uraymi, 20 tasini mi? 30 ta qiling. 30 ta bo'lsin. 20 ta nima bo'ladi? Bo'lsa, xalqqa bo'lsin, ha? Bo'lsa, xalqqa bo'lsin, xalq mazaq qilsin. Xalq mazaq qilsin, olib ber. Olidaqon odamlar mazaq. Qani? Mana shu joyiga bitta like bo'lsin, yurtdoshlar, bitta like bo'lsin. Bosamiz, obuna bo'p. Sizlar qancha like bosinglar shuncha narxlar tushaveradi deganlar. Shunday. Chunki ma'qullaysizlarda gapdi. Shuncha qancha ma'qullasalaring shuncha yaxshi. Rahmon aka, endi buni ham aka dimayimiz qilib chotki qilib bering endi aka. Dimi, ha? Tamam, tamam aka. Tamam aka, bir oz so'zingiz. Trendga chiqib ketdingiz siz aka. Seriozmi? Ha, sizni. Seriozmi, bolam? Dimaymizmi? Dimaymizmi? Dimaymiz, dimaymiz. Qani keng endi gitarada.
demesek demeyimiz, bitti neyse demeyimiz. Nima bo'lsa bo'lsin. Aka qarang. Endi bitta gap bor. Bu safar yuzingizni ko'ryapsiz. Hali vodiylik akalarimizga qisqa muddatga berilmaydigan bo'ldi. Boshqa birikta viloyatda ham sanad ekan. Shunday. Shuning uchun vodiyliklarda haq hurmati bor. Hozir nastroyeniyani ko'tarishga vodiyni qo'shig'idan vodiyliklarga atab bitta sho'xdan qo'yamiz. Qorunda bor yo'g'imda yo'qsin ketsam qo'yningiz sog'lar choralar. Choralar, bir paytlar bor edim, qalblarda zor edim, ichingizda zor edim, choralar. Akalarim like gumbillatib qo'ylar akalar. Zo'r nastroyena bo'lyapti. Lekin shuncha video qilib bunaqa kayfiyatda nima bo'lganimiz yo'q deydi, to'g'ri. Kayfiyatni zo'r qilish kerak. Nastroyenani zo'r qilish kerak. Men qo'shildim-da, shunchaki. Oldin ham bo'lgansiz siz. Oldin. Endi birinchi marta birga bo'ldik-da endi. Oldinda haqiqatan har safar Mahmudjonni o'zichardi, siz videoni o'zingiz olib yurardingiz-ku. Yo'q, birga kam tushardik-da, to'g'rimi? To'g'ri. To'g'rimi? Men kelganimda Bek Buxoro bo'lib qolar edi, biz 3 kishi bo'lib qolardik. Shunday. Keyin kameraga chiqqizishmardi. Qo'ymasdi. Majbur bo'lmasdi. O'tgan safar ko'rdingizmi nima bo'ldi? Yo'q, qo'ymasdi-da, Islomjon, to'g'risi. Yo'q, men sherik, atinglar video chop keldi. Bilaman, bilaman. O'tgan safar qo'yaman desam, do'stim yo'q, to'sib oldik-ku kamerani. Bek Buxoro bor-ku, qo'ymadi. Chiqmaymiz ikkalamiz ham deydi. Do'stim ham yaxshi inson, agar videoda ko'rib turgan bo'lsangiz, kommentariy yozib qo'ying. Albatta hurmatimiz cheksiz sizga. Shunday. Har bitta inson o'ziga yarasha. Shunday, hammamiz hurmat qilamiz. Albatta, hazil tepa hamma narsa xursandchilik uchun aka. Shunday. Endi bitta bonus qiling, mazza qilib yoraylik. Demaymiz. Aka. Lekin 4-chi mart bo'lsa, bu bugun bosib yorsak ham bo'ladi, ertaga bossak ham, 5 desak ham ketdi video. 5-chidan 10-chi stogacha qo'yaman mayli. 5 kunga. 5 kunga qo'yaman. Tars etib like bosamiz. 5 kunga qo'yaman, uspet qilgan qildi. 30 dona bor Cobalt'im mayli. 30 ta. Hey, olgan darmonda, olganlar armonda aka. Like bosganlar ikkala tomonda ham bo'laveradi. Bosaverasiz. Shunday. Bo'ldi aka. Aka, o'zingiz arzon qilib berasiz, aytib qo'ying. Tamom. Hoppa, to'g'ri. Tamom. 13.750 oxirida chiqaruvdik, esingizda bormi? Ha. To'g'rimi? Bir hafta oldingi. Ha. Keyin ba'zi bir prank qilib, meni videolarimni olib chiqadigan bolalar, meni eski videolarimni olmanglar, yangilaridan olinglar. Yangilari bilan taqqoslashtiringlar. Albatta. Buxorolik ukamiz Damas qo'yibdi, bechora ko'k bilan oqni farqiga bormas ekan. Men oqni qo'yib chiqsam, u ko'kni narxini aytib chiqibdi bechora. Mayli. Bular ko'kni farqi bor. Farqi bor. Endi ukamiz bilmas ekan, mayli endi bilib qo'yishlari kerak. Ko'k Darkman Blue'ni men 8100 dan berib yuboraman raspradajaga. Damazda. Ana, ko'kini. Ha, ko'kini. Oqiga aqling yetmaydi. Oqini solishtira olmaysan. Oy. O'chun ozgina bo'lish kerak. Xo'p, mayli, uni ham omadini bersin. Ko'p to'g'ri. Ishlarini rivoj, lekin chiroyli video qilsin. Lider avtositiga jo'natib qo'ying dedi yana. Ha. Padlitsa qilib qo'ying. Ha, padlitsa qilib qo'ying dedi. Afsona TV'ga jo'natinglar shuni, do'stlar. Lider avtositiga jo'natib qo'yish oson emas. Bosing endi aka. Qani mana shu videomga kim atfet video qilib chiqar ekan ko'ramiz. Chiroyli video lekin. Chiroyli video qilsa, men o'zim kerak bo'lsa Instagramga qo'shib qo'yaman shu odamni. Bizga qancha arzon qo'yadigan odam bo'lsa, qo'shilamiz. Biz qo'shilamiz shunga. To'ppa-to'g'ri. Arzon qilib bersin. Grafikdan o'g'irlik qilmasinlar. Borini bor aytsinlar. Yo, bundan arzon esa yo qimmat esa, to'g'rimi? Shunday. Ketdik demak. Ko'rsin, foydasi yo'q, arzonini aytsin. Telefonni yaxshilab ushlab turinglar, ko'ruvchilar, obunachilar. Oxiri 13750 degandim. Oxirimisi? Demayman. Vo! Yaqinroq. 13700 ham demayman. Ana, kulminatsiya nuqta ketyapti, voyda. 13600 ham demayman. Demaysiz. Demayman. Ko'proq demang aka, ko'proq demang, mazza qilaver ekan. Aka, 13500 dollardan raspradaj olsinlar. Lider avtositiga qo'shganlar. 13500 dan. Bormi? Bitta bosib bora. 13500 dan kamini olib kelsalar, o'zim olib qolaman.
13.5'dan kamiga olib kelyapsizlar. Full bu akalar. Avtomat saka diskka. Geni bilan birga o'zimga 13.5 mingdan tushgan, 13.5 mingdan rasprodaja. 24-yil, ejgan. 24, bez probek. Agarda, agarda kimgadir kerak bo'lsa 13.300'dan. Olix avtoelonlarga qo'ydirib qo'yibman. Aha. Bazı bir joylarga u yoqqa bu yoqqa ham qo'ydirib qo'yibman. Bolachalar berlarda ko'rinmaydi. Yil aytilmaydi ularda. Yo, ularda yili ham 24. Lekin mana shuna joylarda kraskasi bor, zavodskoy. Ha, zavoddan. Ha, ularda 13.300'dan beraman. 200 dollar, 100 dollar kamiga kimga shunaqa yarimi yo'q mashinalar kerak bo'lsa, kelsa uni joyini, manzilini aytib yuboraveraman. Ha, do'stlar. Endi bizga gitara, gitara shuncha bergan azizlar yetara. Endi bizga rostdan ham gitara. Endi avtosalonimizga rostdan ham gitara. Yo, avtosalonda bitta narsa. Yana bitta narsa. Yo'q, ana bu. Xo'p, kim ilhomlantirib oldi? Bosh to'lovi. Bosh to'lovi sumovoy kreditimizda. Xo'p, butun viloyatlik do'stlarimizga. Aha. 3700 demaymiz. 3600 ham emas. 300 dollarlik, 400 dollarlik bonusi bilan birga 3.5 ming dollardan kelib olib ketaverasizlar ras prodaja. Kimga kerak 3.5 ming dollar bilan Cobalt full bez probek 0 avtomashina. Bosing aka, bosing, bosing dedi. Lekin zo'r bo'ldi. Haqiqatan ham. Bez bonus 3100 dollar bilan Lider Auto City'ga xush kelibsiz. Valerianka'ni ichib olinglar akajonlarim. Like'ni bosib qo'yinglar akalar. Keyingi stansiya Sergeli. Yana bitta narsa. Toshkent shahar, Toshkent viloyati ham bir maza qilishsin. Nima dedingiz? To'ppa-to'g'ri. Xo'p, like'ni bosinglar akalar. Bosh to'lovi 5200 bilan chiqar edi. 5200 emas. 5000 emas. 4700 emas. 4500 emas. Uy dur. Bosing aka. 4300 dollar bilan oylik to'lovi 300 dollardan 5 yilga kimni qiziqtiradi? Cobalt 24 bez probek. Ana, do'stlar. Telefon qilinglar. Bemalol 5 yilga kelaverishsin. Aziz yurtdoshlar, bir maza qilsin. 30 ta Cobalt ras prodajaga qo'yildi. 30 ta qo'yib, kayf qilsin. 20 tadan 30 taga chiqib ketdik sizlar. 30 ta. Lekin zo'r narx bo'lyapti, lekin. Aka, 13.5 ming dollar. 13.5. Bemalol bozorlarda ham maza qilsinlar deyapman-ku. Maza qilsinlar. Ana. Qotar-qotar. Ana shu Malibu'ni ham bitta skidga qo'yib yuboray, Nina, olib kel. Kimni bo'lsa baxt shunga berib yuboraman. Olib kel. Malibu bo'lsa. Aka, bu balonlaringiz nimami? Bu yumshoq balonmi? Qaysi balon? Aka, olib keling uni, bu yoqqa yumalating, bir o'ynaylik. Yoshligimizda esingizda bormi? Esingizda bormi? Yoshligimizda mana bunaqa narsani qo'yib, yumalatib yurardik. Bunaqa qilib akaltadi. Esingizda bormi? Diskasida. Bizda bor-ku. Aka, bizlar bersak yaxshi narsa beramiz. Albatta. Hali yaroqli bo'lsin. Bir birovlar to'yga beradi. Mana o'liklarga kiyadigan manaqa ko'ylak bo'ladi, bilasizmi? Yarimi yo'q. To'g'ri, kalta ko'ylaklar. Yo, hali bo'lmaydi, hali bo'lmaydi. Aka, qo'li manuncha, yaqasi dahshat, korobkani ochsam. Manaqini qarasa, mana yerda turibdi-da. Aytdim, bizda dedim xitoyliklar yo'q ekan dedim, ularga mo'ljallangan dedim. Aka, shu uchun mana bu balonimizni nomi Altair bo'lishi kerak. Charmqo'mi? Charmqo'y ekan mana. Yana bittasi bor Altair. U yerda ham bormi Altair? Bor, bor. O, birinchi Altair. Birinchi Altairmi? Olib kelib olam. Olib kel. Ye, shunda ham Charmqo' do'stlar hamda Altair. Mana. Tanlash imkoniyatingiz bor. Altair, mana aka, bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Bizlar anaqa nima deydi? Bunday qilardi, oldin aka. Aka, bir donasi 49 dollar. Balonchilar biladi mana. Aytsinlar o'zlari. Bir donasi 49 dollar, 48 dollardan olib turibmiz. 195, 65, 15. Narxini so'rayursinlar. 48-49 dollardan Charmqo' Altairlar. 4 ta balonni o'zi 200 dollar aka. Monitoringiz o'zi 70-80 dollar, qo'yishi berishi bilan 100 dollar. Pollik bilan biznesingiz o'zi 50 dollar. 350 dollarlik bonus. Olsinlar, maza qilsinlar.
Şunda. Az yurttaşlar yana bitta şu narsani aytib o'tishim kerak. Salonga kelganingizda, avtomashina xarid qilganingizda bonuslarini oldindan kelishib olinglar. Xolasalaring bosh to'lovidan olib tashlaydi bonusini. Bosh to'lov kamroq bo'lgan odamlarga, qiynalgan odam bo'lsa. Kelishuv paytida. Kelishuv vaqtida. Kelishib olinglar. Bonuslikmi, bonussizmi? Aytinglar. Keyin yon atrofdagilaringiz bonus olib, siz bonus olmagan bo'lsangiz, bir xillari bor, bonus kerak emas deydi-da. Hamma yo'q bo'lgan. Hamma narsa bo'lgandan keyin aka menga bonus bermaysizmi deydi. Mana shuncha odam bonus olibdi-ku deydi. Keyin ko'nglim bo'lmayapti, mayli benzin yo polik qilib beraman. To'g'risida. Men aytmoqchi bo'lganman, boshida kelishib olinglar. Bonus, bez bonus. Grafikingizda nima yozilgan bo'lsa, o'sha qoladi, o'sha o'shanda o'sha beriladi. To'ppa to'g'ri. Shu esdan chiqmas az yurtdoshlar. Bu o'zingizniki emas, to'g'rimi? U boshqacha edi. Meniki ketdi. Malibu so'raganlarga do'stlar. Malibu. Nina. Nechta bilan qilib beramiz? Malibu 2.5 turbina ekanda, a? Shunday. 2020. Nina, mana shu mashina necha pulga olingan ekan, olib kel. 979 km yurgan. Bitta qog'ozini olib kel-da. Mana ana kelinglar, nagli ko'rsatamiz mana shu mashinani bor-ku. Bormi? Kim mana shuni ko'rsatar ekan ko'ramiz. Yili necha ekan? 2020 ekan. 39 ming yurgan ekan, уже почти. 39 ming yurgani? Aha. Plus minus. Benzinda ekan. Pro 5 turbina ekan. Tan narxi 24 ming deyilgan. Kraskasi ham bor ekan. $500 minus. Bor, bor. Kusok bor. Yozib qo'yilgan. Kraska yozilgan kusok bor deb. 4750 dollar bilan chiqadi deyilgan. To'g'rimi? Oylik to'lov 9 million 500 dan tushadi deyilgan. 4750 demaymiz. 4,5 ming ham demayman. Buni ham sindirasizmi aka? Sindiramiz. Nech pul qilib beray ayting odamlarga, nech pul qilib beray? Mana shu raspradaja berib yuboraman. Mayda chuda qilib o'tirmayman. Nech pul qilib beray? Yo, bunday-da aka. Ayting. Ko'yingizga kelganini ayting. Ya, endi ayting. 5000 dollar deng. Yo, mana 4700 qarang. 5250 bilan chiqib turibdi mana. 5250 bilan. Mana 5250 bilan chiqib turibdi mana. To'g'rimi? 500 dollar skidka qilingan. 4750 bilan chiqib turibdi mana shu mashin. Shu mashinni yurtdoshlar uchun. Aka bitta narsa aytaymi? Ayting. Men nariyoqda bonusni aytib qo'ydim-da, endi hozir men jam etsam. Ayting, o'zingiz bitta aytsin shuni, tukamiz. Ayting Mahmudjon, nech pul bilan desangiz shuncha obunachilarni sindirib bering. Ayting. Ayting endi nima? Sizda o'sha olgan odam bor-ku, duo qiladi. Men so'rab oldim mana. Ko'rdingizmi, sizdan so'rab oldim. Qarang aka, mana shu yerda xalq ko'ryapti. Aha. Hozir men aytsam, ozib qolishi mumkin. Bu yerda siz ham kuymasin, kabob ham kuymasin. Siz nech pulga olganingizni ayting, men sizga keyin nech pulga berishingizni aytaman. Ana. Aka. Tamam. Uzumini yeb, bog'ini surishtirmadingiz. Arzon olganman. Arzon olganman. Arzon olganman. Arzon olgansiz, arzon beraman. Shuncha aytibman. Nech pul bilan chiqarib berishimni xohlaysiz mana shu mashinani? Bosh to'lovini mana. Hozir aka 5000 desam chiqarib bera olasizmi siz? Chiqarib. 5250 bilan chiqib turibdi. 5200 bilan. 5200 bilan chiqib turibdi. 4,5 bilan chiqarib beraymi bora? 4000 qilsin-chi, bitta ko'rakchi mana. Undan ham kam qilib bersam-chi? 3,5. Undan ham kam qilib bersam. Ha, yaxshi. Aytayapman-ku aka. 2,5 bilan qilib bera olasizmi aka? Aka, unda bo'lmaydi, unda bo'lmaydi. Aka. Olgan odam prosta kayf qilsin, 3000 dollar bilan berib olaman. 3000 dollar. 3000 dollar bilan. 3000 dollarga mali bu akalar, 2 1,5 turbina. Kimga kerak mana akalar? Mali bu 3000 dollar bilan. Benzinda. 2020 yil mali bu 3000 dollar bilan. Kelib olib ketaversizlar. Rost aytasiz, gapga javobmi aka? Javob deyapman-ku. Kameraga qarab aytating. Javob. Zubdayo degani. Qiynalgan odam bo'lsa bor-ku. Bitta. 3000 ham demayman. Ah, xayrat. Borib qolagan o'shanga. 2800 ham demayman. Aka, lekin gapga javob berish kerak. Aka, biz bilasizki, bitta gapiramiz. Xo'p. Jahlim chiqsa 2,5 ming bilan ham berib yuboraman. Yashang, 5 tashlang aka. Aka, mana endi buyog'iga hazillashsinlar endi. Endi faqat narx sindiraman. Men maza qilyapman-da. 2,5 ming dollar bilan. Chunki duo qilyapti, men maza qilyapman. Aka, siz ham bitta xalqni duo qiling bo'lmasa bir chiroyli qilib. Ilohomin deymiz. Ilohomin. Xudoyjonim. Iloyim bor-ku, avtomashinalar yarim puliga tushib qolsin. Amin. Amin. Ha. Yuragi bo'shlar, yuragini ushlab qolsin. Amin. Amin. Ha, odamlarni ko'ra olmay yurganlar bor-da, xalqni ko'ra olmay yurganlar. Faqat telefon qilib ko'taring, Rahmonjon, bu o'ldirib tashlayapsiz-ku, ko'tar
Ha, narxni ko'taring degan. Ha, oldin qariyalarimiz, oldingi insonlarimiz, dunyomiz, iloyam yurtimizda arzonchilik bo'lsin deb duo qilishgan ekanlar. To'g'ri. Hozirgi odamlar tovarini iloyam ko'tarilsin. Bug'doy ham qimmat bo'lmasmikan deb duo qilishyapti-da, bu noto'g'ri-da. Foyda bo'laydi. Foyda uchun. Yo'q, zararga ketmasin. Bir inson o'z foydasi uchun Allohga duo qilib nola qilyapti-ku, ko'tarilsin narxlar deb. Lekin ana kambag'al bechoralarni o'ylamay qo'ydilar. Ular nima yeydi? Ular qanday yashaydi deb turib. Bu endi ko'nglimdan o'tib turgan gap. Men to'g'risi aytaman, hamma videolarimga ham borini aytaman. Qariyalarimiz mana men so'zlarimni eshitayotgandir. To'g'risi Allohim qadimgi davrlarda arzonchilik bo'lsin deb duo qilishganlar. Hozirda esa shu narsasini qimmatroq sotish uchun qachon ko'tarilar ekan, ko'tarilsin, qimmatroq sotaylik, yaxshigina foyda qilamiz. Barakasini bermasa foydasi yo'q, 100 ming dollarga sotsa ham. Fayzi barakati bo'lmasa o'sha narsasi. Alloh baraka bermasa. Baraka bermasa 5 barobarga sotsin, 5 minutdan keyin oladi Xudo undan. To'g'ri. Alloh ham o'zi berar ham o'zi dedi. Allohdan so'raymiz shu uchun. Yurtimiz tinch bo'lsin, yurtimizga ko'z tegmasin. Amin. Yurt boshimiz omon bo'lsin. Amin. 90 yoshga kirganda ham prezident bo'lib yursin. Amin. Iloyim farzandlarini rohatini ko'rsin har bir inson. Kasalmanlarga Allohim shifo bersin. Amin. Farzandi yo'qlarga egzak farzandlar bersin iloyim. Amin. Ha, oilasi bilan har bir inson oilasi bilan tinch, totuv bo'lsin. Oilada tinchlik bo'lsa hammasi go'zal bo'ladi deydi. To'g'ri aka. Allohim topganlarimiz yaxshi kunlarga, to'ylarga ketsin iloyam. Yurtimizda to'kinchilik, sochinchilik, arzonchilik bo'lsin iloyam. Amin. Iloyam shu mashinalar borka, davlat bahosidan arzoniga sotilsin iloyam. Amin. Xalq mazza qilsin. Har bir insonning uyida bitta oti, bitta mana shunday yangi mashinasi iloyam bo'lsin har bir insonning uyida iloyam. Nima niyat qilganmiz a? Ha. Allohim yaxshi niyatlarga yetirib, yaxshi kelinlar ato qilsin har bir insonga. Yaxshi kuyovlar ato qilsin har bir insonga. Amin. O'g'li yo'qlar o'g'lim yo'q deb kuyinmasin. Shunday qizlar bor, shunday yaxshi o'g'illarni olib kelib qo'yadi uyiga. Albatta. Shunday o'g'illar bor. Haliga qizim yo'q deb siqilib o'tiradi-ku. Shunday yaxshi qizlarni olib kelib qo'yadi uyiga. Xudojonim ana shunday qilsin iloyam. Hammamizni Allohim ishimizni rivojini bersin. Avtokreditchi aka-uka do'stlarimiz, bozorchi do'stlarimiz, aka-ukalarimiz meni tanisa-da tanimasa-da Allohim ishlarini barokatini bersin. Amin. Birgalikda iloyam hammamiz qo'shilib, iloyam shu narxlarni arzon qilib, shu odamlarni duosini olib, birdamlikda yurishda Allohim nasib aylasin. Amin. Noto'g'ri gaplarimiz bo'lsa, Allohim o'zi kechirsin. Amin. Qilgan gunohlarimizni Allohim o'zi kechirsin. Aka, siz ham xudo xolasa shunaqa narxlar sindirsa davom ettiravering. Ilohim. Xalq foydasini olsin. Ilohim. Tinmasin aka. Yurtimiz tinch bo'lsin aka. Shunday. Zo'r bo'lsin hammasi. Musofirda yurgan aka-uka, opa-singillarimiz Allohim to'lib toshib farzandlari ota-onasi bag'riga yetib kelishini Allohdan so'rab qolamiz. Amin. Keladigan mana 8-mart bayram bilan hammani chin yurakdan xotin-qizlarni chin yurakdan tabriklab qolamiz. Amin. Allohu akbar. Aka, sizga ham juda ham katta rahmat. Xudo xolasa ko'ngilgagidek video bo'ldi deb o'ylayman. Albatta, bu videomiz nechinchi chislogacha bo'lyapti? 12-chi chislogacha. 12-chi chislogacha. Martgacha. 5-chidan 12-chi. Shunday. Endi bugun 4-inchi, o'sha 5ga qarab ketyapti, xudo xolasa. Soatimiz ham 12ga qarab ketyapti. Shunday. Pashti, a? Pashti. Xo'p, bonuslarga hammasi bonuslar bor akalar, kelinglar, lekin damazga qo'yilgan narsa aniq narsa, bemalol kelib, nomer desa qo'yib bo'lsalaring, va'da, farqi yo'q. Mahmudjon kanaldan kelasizlarmi, Afsona TV kanaldan kelasizlarmi, bemalol kelinglar. Sizlar qo'llasalaring, biz arzon narxlar sindirishda davom etamiz. Shunday. Birgalikda avtokreditchi do'stlarimizdan iltimos qilgan bo'lardik, birgalikda narx sindiramiz, xalq mazza qilsin. Do'stlarimiz ko'rib turibdi sizlar. Albatta. Borini bor aytding. Men har doim videolarimda aytaman, odamlarni haqqini yeb yurganlar uyalsin. Bizlar uyalmaymiz. Albatta. To'g'ri emasmi? Albatta. Men videolarimda aytganman,
Bitta avtomashinadan 700 dollar foyda qo'yaman. Bitta avtomashinada borini aytaman. Aldamayman odamlarga o'xshab zararga beryapman. Men buni shunday siz uchun berib yuboryapman, akajon demayman-da. 700 dollar foyda qilsam, shu 700 dollarni 350 400 dollarni klientni o'ziga sovg'a tariqasida qaytarib beraman. Shunday bo'ldi. Ha. Masalan, balon deymiz, polik deymiz, benzin deymiz, monitor deymiz. Keladigan musofirdagi hali mehmon akukalarimizni gasnisaga yotqizdiramiz. Gasnisa chirib yotgan gasnisa emas. Akkuratni, zaftirglari bor, top-toza. Men blogger ukalarimizni o'zi shu gasnisada yotadilar. Ochiqcha gap. To'g'risida. Endi qarang. O'sha 600-700 dollar qo'yib, oylik to'lovga bilinmay ketadi-da misol. Shunday. O'sha 600-700 dollar qo'yib bonuslarini qilib berganim yaxshimi? Yoki shu bonuslarini shu gapirib yurganlar uchun bonuslarni olib tashab 400 dollar uchun 300 dollar foydaginamni qo'yib sotib o'tirganim yaxshimi? Siz bo'lsangiz qaysini tanlagan bo'lardingiz? Men masalan, lichna bonus bilan xush ko'rardim. Bonus bilan? Ha, bonusa bizadan bo'lish shart. Xohlang, marhamat, menga mana yigitlaringiz keldi. Xohlasangiz bonusni oling, xohlasangiz pulingizni beramiz ishda. Işte. Aytishda? Ha, bugun mana video registratorgacha qo'ydirdi. Bizda shetda o'zi ustalar bor ekan. Bor, bor aka, hamma narsa bor. Endi sovuqqa yurmasin deyman, otajon. Balon baribir qo'ydiradi odamlar. Bir balon baribir yurmaydi. Çünkü rabnoy balon toshday bo'ladi-da moshunda. Bizim quyadi, mana yerdan chiqadi-da, mana yerdan 20 litr bizim baribir. U puli aniq-ku bizimni hech kim alda bo'lmaydi. Shu 8 mingmi, 10 mingsim ko'chada yotibdi shu zapravkalarda. Uni 12 ming sotmasak biz, uni shunday bonus sifatida berib turibmiz. Baribir maytafon qo'ydiradi aka, bez maytafon yurmaydi. Mana shunday polik oyog'ining tagi loy bo'lib yotmaydi. Baribir polik qo'ydiradi. Shuni endi qarang, shuni sherdan bitqizib chiqib ketgani ma'qulmi yo bozorga borib shu pulni yana boshqatdan sarson bo'lib bozordan sotib olib yurgani ma'qulmi? Mana o'zingiz bilasiz. Hozir zamona shundayki, hamma narsa vaqt bilan o'lchanadi. Shunday. Eng asosiy bonus albatta, shetni o'ziga hammasini bitqizib ketganingizga nima yetsin? Rahmat otajon. Mana ertalab bugun kelgan bo'lsa, eng asosiysi keldingiz, pulingizni to'ladingiz. Bank ham sherga, notarius sherga. Nomerlar ham sherga degan. Hammasi sherda. Siz mana yerga yugurding, ana xizmatchi bolalaringizga rahmat. Avvalan bosh yetta xizmat qilayotgan qizlar bor ekan. Hammasiga katta rahmat. Abet qildingizmi yo'qmi? To'g'risi. Abetni endi boshqa joyda nima qildik, lekin abetga taklif qilibsiz. Bor. Taklif qilishdimi yo'qmi? Taklif qilishdi. Kofeni olib kelib berishdi qizlar o'tirib ichdi. Eng asosiysi hamma ish manshetga bitgan. Qachon? Masalan 3-4 kunda bankga yugurasiz. Shunday, shunday. Bitta valyutani ochaman desangiz, 3-4 kun yugurasiz. Holdan toyib charchaysiz. Shunday, shunday. Eng asosiysi. Hammasi shetga bitib, ertalab keldingiz, pulingizni to'ladingiz, mazza qilib o'tirdingiz, kofeni ichdingiz, kechga mashinani minib ketyapsiz. Unga nima yetsin? Rahmat otajon. Umringiz uzoq bo'lsin. Xalqimiz, o'zingiz bilasiz, mehnatkash xalq. Ya, mehnatkash xalqimiz, o'zbek o'zimizning xalqimizning. Hammasi mana siz o'zingiz o'tgan safar onangizga aytuvdingiz. Hammasi shu mashina minsin yengi. Shunday. Minsin shunaqa. Minsin, minsin akajon. Mana biz ham shuni bildik. Endi mana bu 8-chi mart yaqin. Shunday. Shunga shu oilamizga o'g'lim bilan kelishib turib, shu mana shu mashinani olaylik, o'shalarga sovg'a. Sovg'a bo'lsin deb, ha? Ha, sovg'a bo'lsin deb. Yaxshi kunlarga buyursin akajon, to'ylarga buyursin iloyam. Rahmat, buyurganingiz, rahmat. Iloyam, sizga katta rahmat. Bolalarning huzurini ko'rib yuring, otajon iloyam. Har doim mana video syomkada o'tgan safar dadangizni ko'rdik. Shunday. Juda izzat-ikromli, ayniqsa videoni to'xtatib qo'yib, dadam ota-onasini hurmat qilgan bor-ku. Yaratganning o'zi beradi uni. Shunday, shunday. O'shaning uchun har doim xonadoningiz boshiga, oilangiz boshiga sog'-salomat yuring. Sizga katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Ketyapmiz mashinani ko'nglimizdagida. Joningiz sog' bo'lsin otajon, joningiz sog' bo'lsin. Sog' bo'l. Katta rahmat otajon. Yana kelsak hali. Inshaalloh. Shu yerda Lubov o'rama shu yerda o'g'lim bor deb kelaverasiz. Kelavering. Eshigimiz ochiq. Olamiz. Inshaalloh. Oldik qizlardan qog'oz bo'lsa yana bitta mashina. Inshaalloh. Yaxshi kunlarga buyursin. Rahmatchilik. Niyatni yaxshi qilsak, Xudo beraveradi deydi-ku aziz yurtdoshlar. Primer ketyaptimi bolam? Kelinglar endi aka, bitta sizni fikringizni bilsak. Prosta bir fikringiz. Yaxshimisiz aka, sog'ligingiz yaxshimi? Charchamagin, ishlar yaxshimi aka? Qayerdansiz akajon? Sirdaryo Gulistondan. Sirdaryo Gulistondan. Hozir keldingizmi? Yo'q, mashina oldingizmi? Olmoqchiman. Endi olmoqchisiz, ha? Bitta fikringiz. Mana mashina olmoqchi bo'lgan odamdan fikrlarini, assalomu alaykum. Fikrlarini so'raymiz. Qarang aka. Bizda bitta avtomashinaga
Her doyum etmemiz 600 dolar, 700 dolar fayda koyamız da. İşteyemizsiz? İşteyemiz, güzel bir oran. Ha, ben açıkça dengele etmem de. Özümde 5 ora kılıp 100 dolar topu yapman, zararı verip ben. Açıkça. Ondaki gap kereyemez. Hiç kim zararı satmaydı maşın. Açıkça gap. Ha, hiç kim 100 dolar için hem satmaydı. Ben kancası kanakı uğurluk gibi yürgen demesini bilemem de. O şey için fikriniz. Köpçülüğü bonus hakkı da. Meni bonuslarımı veremem. Ne mi için? Balon barıbı koyduradı. Şehirden tayör bitip çıkıp yeterdi deyemem. Özününki kattık buladı. Polik barıbı koyuladı. Benzinler açırtıp yotuptu, açırtıp durmasın deyemem. Monitor koyduradı barıbı. Şu bonuslarının özü 350 dolar, 400 dolar pul buladı. 4 de balon izliyorsa 200 dolar. Çarım kolar 45 dolar, 49 dolar çarım kolar. 50 dolar. 4 tasının özü 200 dolar. Monitor izliyorsa 100 dolar, 300 dolar. Polik bizini izliyorsa 50 dolar, 350 dolar pul bulup durup da. Şimdi fikriniz. O şey bonuslarda optajap durup, maşında 350 dolar arzon kılıp bergenim makul mu? Yok ki şu bonusları içi de kılıp beri organı makul mu? Siz kaysa birini tanılırken bölerdiniz. Bonuslar bulan bergeniz yaşı da. Bonuslar bulan ha? Tayör günü. Sarsuancı gerçilik yok bu arada. Tamam, bir mana ki, mana. Mana özü oddi, özümüzü halkımız mana aytıp durgan. Çünkü barıbir mana yerdan olib chiqadi. Ha, men o'zim borganman, nechta apriska duch kelganman. Mana bu frizni mana yog'ini to'g'rilab beraman, mana yog'ini qilib beraman. Farayiz bundaqa ekan deb turib 500 dollar pulimni olganlar. To'g'risi 4 ta bolt qo'yib 500 dollar pulimni olganlar ota. Nima qilib berdingsa, mana endi o'ynamaydi aka dedi, mana yog'i mana bunaqa bo'lmaydi dedi, 500 dollar pulimni olganlar. Signalingizni almashtirib beraman, bu frizni almashtirib beraman deb turib ish qilib bo'lganda shunaqa voqea. Savdoingizga baraka bersin. Agar bonuslar yana ham ko'payversin-da. Iloyam aytganingiz kelsin. Demak, bonus qilish kerak. To'g'rimi? Joningiz sog' bo'lsin. Rahmat aka. Xo'p, demak, hozir mana ko'p klientlarimiz ketgan. Xo'p. Anshirda ham bitta akamiz o'tiribdimi deymanda, bir fikrini bilsak. Xo'p-da. Xotin aka. Ha, u bu aka bu bori yaxshi bularda aka. Aka, bularsiz dünya güzel emas. Şunday, şunday. Bular bilan dünyamız, hayatımız güzel aka. Şular o degan ish olyapti. Qanishna akajon. Xo'p, endi qarang, sizni bitta fikringiz kerak. Bizlar bitta mashindan mana ochiqcha aytsak olyapti-ku odamlar aka. Nimaga aldashimiz kerak? Mana 700 dollar mana shu mashindan foyda qilaman. Misol, 350 dollarini klientni o'ziga qaytarib beraman bonus tariqasida. Balon misol, polik, benzin, monitor qo'yib beramiz-da misol. Gentralarga, kobultlarga o'sha 300-350 dollarni qaytarib o'ziga bonus qilib olib ketadi. O'shanday qilib tayyor qilib balonlari, balansirovkalari bilan yuvdirib, top-toza poliklarini to'shab chiqazib yuborganimiz ma'qulmi yoki o'sha bonuslarni optajab turib shu mashinadan 300 dollar pulini arzonroq qilib qilib berib yuborganimiz ma'qulmi? Sizni fikringiz akajon. Endi men hozir kobult olyapman. Xo'p. Qayerdan uy qayerda o'z sizniki? Chirchiq. Chirchiq, ha? Asli Samarqandlik. Asli Samarqandlik. Xo'p, kobult olyapsiz. Avtomat korobka. Shunday, shunday. Yaxshi kunlarga buyursin aka. Rahmat. Qani fikringiz? Biz haqimizda fikringizni ham ayting akajon. Qanday, yaxshimi, yomonmi? Bu primo ketyapti. Buni kesib bo'lmaydi aka. Buni to'xtatib ham bo'lmaydi. Buni montaj ham qilib bo'lmaydi. Ochiqcha gap. Ko'nglingizda borini ayting aka. To'g'rimi yigitlar? Ha? Yo'q, mana aytsin. Primoy mı? Primoy. Zaps qilyapti. Zaps ham ketyapti, primoy ham olyapti. Buni butun Rossiya hozir, Rossiya, butun dunyo kuzatadi hozir buni. Shuning uchun fikringizni ayting akajon. Men tanlaganim bonuslisini tanladim. Aha. Benzin, polik, balon, monitor. Beryaptimi? Beryapti. Ana. Hozir faqat ishim qoldi endi tepada notarisda. O'shani kutib turibman. Va'da qilingan narsa bo'layaptimi? Bo'ldi. Mana joningiz omon bo'lsin akajon. Ilo ham yaxshi kunlarga buyursin. To'ylarga buyursin. Endi qarang, shuncha narsani hozir hisoblab ko'rsangiz 350 dollar pul bo'ladi-da, aka. Boryapti o'sha. Boryapti uni aka, sizga hisob-kitobingiz bor, biladi odamlar. Shu 350 dollarni olib tashab turib, sarson bo'lib ko'chadan, yana vulkanizatsiyaga bor, balonni ol, yana monitorchini unga aldan, yoki bo'lmasam haligi polikchiga aldan, meniki original, uniki Xitoy, buniki Xitoy deb yurib, biznesni ochirib turgan yaxshiroqmi? Yo mana shu yerdan tayyor shuna chiqib ketgan yaxshiroqmi?
Mana demak bonus tanlab bo'libsiz o'sha. Olib ham bo'libsiz. Olib bo'ldim. Qolganlarga fikringiz nima aka? Endi hammani fikri har xil. To'g'rizatgan ma'qulmi? Shunday, shunday. Men bu variant tanladim, bonusli variant. O'zingizga shu ma'qul bo'ldi. Shunday. 99-100% odamlarimiz shunaqa deb turibdi. Bari qo'ydiramiz-ku deb turibdi. E'tibor berma ularni gapiga deydi. Endi e'tibor bermaydi deysiz. Lekin mehnat qilib, odamlar uchun manayaging kuyib, jon kuydirib, ozgina bo'lsa ham manayaging kuyib yugurganingdan keyin mehnatingda kimdir qadrini yerga ursa, ozgina achir ekanda manayag odamda. Yo, noto'g'rimi akajon? O'sha narsani yana ham o'zim uveren uchun endi sizlarni so'zlaringizdan keyin men unday negativchilarga e'tibor bergim kelmaydi-da. Men o'sha odamlarga bo'lgan mehr muhabbatim yana xuddi o'shanday harakat qilaman, yana yugurishga, yana ham ko'proq bonus qilib berishga. Bir inson oldimga kelganda 20 ta emas, 30 ta qilib beringlar bizdan deb aytib yorgim keladi-da. Omadlaringizni bersin. Aytganingiz kelsin akajon. Demak, bonus tanlaymiz, ha? Bonus tanlab bo'lgan mana shu. Joningiz sog' bo'lsin. Yurtdoshlarga fikringiz qanday biz haqimizda? Bir urush qilib yotgan odam yoki aldanib turgan odam yoki to'polon qilib turgan odam. Chunki bu ishda, 95%i 90% yolg'on gapiradi. Ota, biznes sohasida o'zingiz bilasiz. Kitob yozilganda. Ha, shunaqa yozilgan. O'shanday holatlarda men ko'p ko'rganman, urush, janjal, baqir chaqir, to'polon bir-biri bilan razbor qilib yotgan, kelishmayotgan holatlarni ko'p ko'rganman-da, o'zim ko'zim bilan. O'zimni ham aldashganlarda men videolarini olib qo'yibman shuni misol. Bu yerda shunday holatlar kuzatildimi yoki bir-biriga bo'lgan hurmatsizlik, bir-biriga bo'lgan bir nima deydi, qo'pol muomalalar yoki odamlarni mensimaslik, shunday holatlar bo'ldimi aka? Bo'lsa, ayting odamlar bilsin aka. Yo'q, bo'lgan yo'q. Xizmatda hammasi, yigitlarga rahmat. Kamchilik yo'qmi? Ay, mana kofe ichkim keldi, kofesini ichdim. Tabriklar. Mineral ichkim keldi, mineralni ichdim. Bizni kofemizni bilasizmi nima deydi, deyishadi? $500 turadi narxi deydi, liderda deydi. Shunday deydi aka. Shunday deyishadi. Rahmonalni deydi, lider avtositiga borsalaring kofesi $500 turadi. Aka, bizni xalqimiz aqlli, ularga o'xshagan ahmoq emas. Bizni xalqimiz kofeni narxi necha pul turadi? Insonning qadr qiymati qanaqa? Endi hazil sifatdan bo'lish kerak-ku. Yo'q, bo'lish kerak, lekin ular meni chindan bu kofeni shunday berib odamlarga aldab $500 sotadi deyishadi. Mayli, ularga Allohdan insof so'raymiz. To'g'ri emasmi? Aka, chet ellarda ko'rgan bo'lganlarida u gaplarni aytmagan bo'lardi. Chet ellarga boramiz, do'konga oddiy bir semichka olasanmi, olmaysan farqi yo'q. Nima ichasan dedi. Choymi dedi. Kofe mi dedi? Kola mı dedi? Nima ichasan deb taklif qilishadi do'konlarga. Mana Dubay boradimi? Turkiya boradimi? Turkiya borsang choy ichasanmi dedi navod bilan. Siz azob kelishadi. Bu Koreyaga kelgan yo'qmi? Shunaqaroq. Yo'q, noto'g'rimi aka gapim? To'g'ri. Uyingizga mehmon borsa ham choy ichasanmi deb so'raysizmi? Obligatorli. Xorazmda non tutishadi, Buxoroda konfet tutishadi misol. Hamma joyda o'zini urf-odati bor. Vodiyga borsa uzum olib chiqishadi. Bir piyola choy iching deyishadi. Yo, noto'g'rimi? Samarqandda non tutishadi, mehmon deydi. Bir eshigingga bir inson kelsa, bir narsa bilan ko'nglini olsang, u yaxshi kun aborot. Shunday. Omadlaringizni bersin. Joningiz sog' bo'lsin, akajon. Ishlaringizga omad, yaxshi kunlarga buyursin. Omad bo'lasizlar. Rahmat aka, yaxshi fikrlar uchun. Fikrlarga ham omad. Rahmat akajon. Qancha muddatda, qachon o'zi? Bugun keldingizmi? Ha, mehmonmi? Yo'q. Qancha vaqtda o'sha ishingiz hal bo'ldi o'sha? Ha, borini ayting. Bular bloger ballar. Aytdim, 9:00 da kelganman. O'sha hal o'sha. Bo'ldi. Xudo qolsa, men chiqib ketaman hozir. Tayyor hamma narsa, inshaalloh. To'g'ri, tepa notaris qoldi faqat. Zapret qoldi, tamom. Ha, shunday. Tamom, akajon, joningiz sog' bo'lsin. Ana, aziz yurtdoshlar, aytamiz-ku, xalq bilan hamnafas bo'lish kerak. O'rgansinlar mana shunday, odamlarni fikrini bilsinlar. Men bu videolarni olishimdan maqsad nima? Bonus haqida ozgina bilmoqchi edim. Qani bular nima deyishyapti? Meni akuka opa singillarim, do'stlarim, bular nima deyishyapti? Qani bolam? Bonusmi, bez bonusmi? Bonus deganlar bitta like shunday bossa bo'ldi, bonus deganlar. Bonus kerak emas deganlar minus qoldirsa ham bo'ladi. Qani ko'ramiz, bolam nima deyishyapti? Qani bitta podishka qilasizlarmi? Bonus mu, bez bonus mu? Nima deysizlar? Bizdan qaytmasa Allohdan qaytsin. Bonusni bittasi yozib qo'ydi, katta. Jonlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin.
İloyim, mana şu like bosgan qo'llari dard ko'rmasin. İloyim, Xudoyim bor-ku, şu hayolida kelgan her bir yaxshi niyatini Allohim yetkizsin shularga. Xudojonim shularga yetkizsin İloyim. Musulmon dedi, boy bo'lish kerak dedi. Boy bo'lish kerak. Hech bonus deyaptimi? Jonlari omon bo'lsin. Endi esa premier efirdi. Mayli, to'xtatmasak ham bo'ladi. Ketyaptimi? Kimdir premier efir olayursin mayli aramızda. Chunki ular bilsin haqqoniy biz videolarimiz biz pririf olishimizdi. Bolam, eshityapsanmi? Olinib yuraversan. Instagram bilan YouTube premierini ulab qo'yasan, ikkita telefonda. Premier dehqonchasiga ketadi. Bugün bular uchun narxi bor-ku, sindirib tashlayman, sindiraman bugun. Bo'lib tashlayman bugun. Bugun bir mazza qilsin yurtdoshlarimiz. Sindiraman deyudimmi? Sindiramiz deyudikmi? Sindiramiz birgalikda. Bir mazza qilsinlar, Islomjon. Nima dilaring? Sindiramizmi narxlarni? Avtokreditni ham narxini sindiraman. Avtokreditchilar xafa bo'lmaysizlar. Ha, bitta moshinga 1.5 ming dollar qo'yganlaring yetar. O'tdi u davrlar. Endi 1.5 ming qo'yish yo'q bir moshinga. Ming ham yo'q endi. Endi Xudo xolasa choy bilan kofe ichib o'tiradigan davr keladi, Xudo xolasa. Aha, avtokreditchilar ba'zi qo'shtirnoq ichidagi avtokreditchilar xafa bo'lmaysizlar. Endi rasprodaja e'lon qilaman, faqat narx sindiraman. Qani qanday qilib qancha foyda ko'rar ekanlar ko'ramiz. Nech kunga bo'ladi endi aka, Xudo xohlasa endi bu? Aka. Bir haftaga. Har doim bir haftaga bo'ladi. Qarang, 4-martmi? Bugun yo'q deb hisoblaymiz. Ho, 5. 5-mart a? Bir hafta qo'yib beraman, 12-martgacha chidab tura olaman. 200 mashina yig'ib qo'yibman. 200 ta. 200 ta mashina yig'ib qo'yibman. Sindirib beraman. Bir mazza qilsinlar. Bir sindiray-a, nima deysizlar, sindiramizmi? Bonusdan ama kutuyor.